Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnelhamdelillahi nehmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. İnnehu men yehdihillahu felamudillelah. Ve men yudlilhu felahadiyelah. Ve eşhedü en la ilahe illallah. Vahdahu la şerike lah. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين ثم أما بعد حج سورة 67 آيات ده الله اتدى وادعو إلى ربك ربك دعوات خل ونساء سورة 63 آيات ده وعظهم وأولارجا موعظة قل ديد Ankabut surasining 46-oyatida "Vala tujadilu ahlal kitobi illa billati hiya ahsan." Ahli kitoblar bilan tortishmanglar. Illo faqat eng go'zal yo'l bilan bo'lsa mayli deydi. Yana Qalam surasining 7-oyatida "Inna robbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin." Albatta robbingiz uning yo'lidan adashganlarni o'zi yaxshi biluvchidir va u hidoyatlanadiganlarni ham o'zi yaxshi biluvchidir deydi. Bugun 30 aprel 2024 yil Nahl surasining tafsiridan 21 qism. Bugungi qismda 4 mavzu bor. Birinchi mavzu Allohga da'vat qilish. Ikkinchi mavzu mavoiza qilish. Uchinchi mavzu chiroyli uslubda tortishish, 4-chi mavzu bu 3 uslubda da'vat qilgach Allohga havola qilish. Alloh o'zi yaxshi biladi endi. Kim hidoyatlanadi, kim adashgan deb Allohga solish. O'tgan darsda Ibrohim alayhisalomning siyratlari, u kishi yahudi hammas, nasroniy hammas, mushrik hammas, hanif musulmon bo'lganliklari gapirildi. Shundan keyin 125-chi oyatga yetib kelgandik. Oyatni o'qiymiz, keyin mavzuni yuqoriga bog'liligini tushuntiramiz. Alloh aytadi: "Ud'u ila sabili robbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Inna robbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin." Robbingning yo'liga hikmat bilan da'vat qil va chiroyli mau'iza bilan da'vat qil. Va eng yaxshi yo'l bilan ular bilan tortish. Albatta Robbing u o'zi yaxshi biluvchidir. Uning yo'lidan adashganlar kimligini va u o'zi yaxshi biluvchidir, hidoyatlanadiganlar kimligini. Demak, da'vat oyatning mavzusi va da'vat uslublari haqida gap ketyapti. Yuqoriga qanday bog'laymiz bu oyatni? Birinchi bog'liqlik o'tganda Ibrohim alayhisalomning millatlari gapirilgach, endi ana shu millat Ibrohimga odamlarni chaqiring degan. U millat Ibrohim quruq tarix emas, bir bor ekan, bir yo'q ekan, Ibrohim degan odam bo'lgan ekan deb. Unga odamlarni chaqirish kerak, o'shanda yashash kerak endi. Ikkinchi bog'liqlik. Mana shu suraning 101-chi oyatida o'tdik. Kofirlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga qarab, "Innama anta muftar, sen tuhmatsan" deyishardi. Allohga tuhmat qilyapsan deyishardi. 103-chi oyatida o'tdik. Payg'ambarimizga qarab, "Innama yuallimuhu bashar." Bu odamga bir boshqa odamlar o'rgatib ketyapti deb tuhmat qilishardi. Tabiiyki, mana shu narsalar sababdan da'vat qilayotgan insonni hafsalasi pir bo'ladi. Bularni da'vat qilib, bularga kor qilamiz deydi odam ba'zan turib. Ana shunaqa qilmang deyapti-da, da'vat qilavering. Gapiga parvo qilmang ularni. Siz da'vat qilavering, da'vatni chiroyli uslubda qiling, keyin Allohga havola qilasiz. 3-chi bog'liqlik o'tgan darsda 124-chi oyatda aytildi. Robbing o'zi qiyomat kunida odamlarning o'rtasida ular ixtilof qilgan narsalarda hukm qiladi deyildi. 124-chi oyat mana shu gap bilan tugadi. Keyin 125-chi oyatda endi da'vatga buyurilyapti. Bog'liqlik shundaki, Robbing o'zi hukm qiladi degandan bo'ldi, endi biz hech narsaga dunyoda aralashmasligimiz kerak ekan, demang. Siz da'vat qiling baribir. Bu juda muhim ma'no. Hozir ko'p odamlarda mana shunaqa tushuncha bor. Alloh o'zi biladi. Alloh o'zi ajrim qiladi qiyomatda degan gapni suiiste'mol qilishadi. Qanaqa qilib desangiz, bo'ldi, demak seni ishing bo'lmasin deydi. Sen gapirma. Alloh o'zi biladi. Senga qolmagan, bandasiga qolmagan hukm qilish. Alloh o'zi hukm qiladi deb oladi.
Ana shular to'g'ri gapni aytyapti. Hukm qilish bandasiga qolmagan, Alloh qiladi hukmni. Ana shuni lekin suiiste'mol qilmaslik kerak. Ya'ni bu degani da'vat qilma degani emas. Sen da'vat qilasan, hamma tomonidan tushuntirasan. Hech kor qilmaganda keyin u gap aytiladi, Alloh o'zi biladi endi buni deb. Ammo hamma bilgan ishini qilib yuraversin deyilmaydi. Bu gapga aslida o'zing ham chidamaysan. Masalan, uyinga bir o'g'ri kirib o'g'rilik qilsa-da, "Ay, nima qilyapsan?" desangiz, "Alloh o'zi biladi, nima ishing bor?" desa. "Ha, Alloh o'zi biladi, qo'yaverasan?" "O'zim javob beraman," desa. "Yo'q. Ha, demak, Alloh o'zi biladi, o'zi hukm qiladi degani hamma bu dunyoda bilganini qilaveradi degani emas ekan. Ana shuning uchun siz da'vat qiling, deyapti. Alloh o'zi hukm qilsa ham, siz da'vat qiling. Eng yaxshi bog'lanish mana shu bo'lsa kerak deb o'ylayman men, chunki shu oyatlar shunda tartibi ham mana 124, 125 oyatlar bir-biriga bog'lanib ketadi. Endi bilamizki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana shu oyat tushishdan avval ham da'vat qiladilar o'zi. Hiro g'orida vahiy tushgan kundan boshlab shu Udo degan mana shu oyat tushgunga qadar ham da'vat qilib kelganlar Rasululloh. Nimaga yana da'vat qiling deyapti? O'zi qilyaptilar-ku da'vatni shundoq ham. Davom eting degani. Bir narsa inson uni qilayotganda yana unga buyurilishi o'shanda davom et degani. Demak, payg'ambarimiz da'vat qilayotdilar o'zi. Yana da'vat qiling degani davom eting. Bo'shashmang degani. Masalan, bir sportchi yuguryapti. O'zi yuguryapti. Marraga ozgina qoldi. Yugur deysizgan shu paytda. Ha, o'zi o'ynab o'tirgan yo'q, shundoq ham yuguryapti. Lekin endi yanada g'ayrat qil degani. Keyin aytadi, u chaqir deyapti qarang mana Alloh deyuligan. Kimni chaqirish kerak? Aytmadi qarang. Robbini yo'liga chaqir, lekin kimni? Aytmadi. Aytmasligi umum degani. Ya'ni umumiy kimni bo'lsa chaqir. Shohnimi, gadonimi, yaqiningnimi, begonanimi, xotinnimi, xotin kishi erinimi, farzandnimi, farzand otasinimi, qo'shni qo'shninimi, ustoz shogirdni, shogird ustoznimi? Kimni bo'lsa Allohni yo'liga chaqirish kerak ekan. Aytmaganligi ana shu umumiyligidan bu. Buni aytishimning sababi ba'zi odamlar hozir aytadiki, masalan, otani da'vat qilib bo'lmaydi deydi. Nimaga desangiz, otaga oq bo'lib qolasan. Ibrohim alayhissalom otalarini da'vat qilganlar. Ey otam, menga ergashing, men sizni to'g'ri yo'lga boshlayman deganlar. Ko'ryapsizmi? Otani ham da'vat qilinadi kerak bo'lsa. Ba'zan shogird ustozini da'vat qiladi. Ya, shogird ustoz da'vat qilaman deydi. Hada. Agar shogird ba'zi masalalarda ustozini noto'g'ri ish qilayotganligini bilib qolsa, ko'rsa, da'vat qiladi uni. Nima, ustoz farishtami? Hech noto'g'ri ish qilmaydimi ustoz? Xato qilmaydimi? Bunga misollar ko'p, hozir gapirsak mavzudan chiqib ketib qolamiz. Ba'zan erkak xotinini da'vat qilishi, xotin erini da'vat qilish kerak bo'ladi. Senga kim qo'yibdi xotin kishiga eringni aql o'rgatishni deyilmaydi. Ba'zan yaqinlaringizni, ba'zan begonani da'vat qilasiz. Mana shu yerda bitta noto'g'ri tushuncha bor odamlarda. Bugun aytishyapti, nima emish? Har kim o'zini davlatida da'vat qilish kerak ekan. Qo'shin davlatdagilarga da'vat qilmasligi kerak ekan. Ha, biz da'vatimiz ham endi o'sha kofirlar chizib bergan chegara bilan qaytlanib qoladimi? Biz nima? Qo'ymaymiz. Uch burchak yoki to'rt burchak qilib qura qilib bersa, o'shaning ichidan chiqmay o'tiraveradigan. Ana shunaqa deyishyapti hozir. Sen hozir masalan falon davlatdanmisan, bo'ldi, o'sha yerdagilar da'vat qil, tashqaridagi kishing bo'lmasin, deyapti. Ha, u davlat nima degani o'zi davlat? O'sha kofirlar chizib bergan chegara deganimi? Qanaqangi aqllar bor qarang mana. Ha, to'g'ri, inson birinchi o'rinda yaqinlaridagidan boshlashligi kerak. Lekin bu degan tashqaridagini gapirma degani emas. Masalan, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Madinada turib Rumga, Forsga, Misrga, Habashistonga chopar jo'natdilarmi da'vat qilib? Balki Makkada turib ham jo'natganlar. Oldingdagilarni hali iplab ol, oldingda qancha mushrik o'tiribdi. Oldingdagilarni hali iplab ol, Madinada qancha yahudiy o'tiribdi. Madinada qancha munofiq yuribdi. O'shalarni da'vat qilib ol avval, deganmi birov? Ha, xo'p, bularda ham qilinyapti, lekin bu degani tashqariga qilinmaydi degani emas. Balki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'sha yahudiylar bilan ittifoq tuzib, mushrikni, tashqaridagi Rum forsni da'vat qilaverganlar. Kim aytdi, "Olding top-toza bo'lish kerak, keyin boshqani sen da'vat qilishing kerak" deb? Qachon o'zingda muammolar tugasa, keyin boshqani da'vat qilishing kerak? Bir muammo tugamaydi bir joyda, hech qayerda dunyoda. Bu deganing seni, demak, hech qachon sen tashqariga chiqmasliging kerak da'vat qilib degani. Albatta, bularda hikmat lozim. Hozir shunchidan mana hikmat bilan da'vat qil, deyapti Robbing yo'liga. Bunga hozir to'xtalamiz, lekin shu avvaldan hamruchidan patir degandek shu narsaga qisqacha ishora qilib o'tay. Masalan, hozir biz aytdik, ba'zan shogird ustozini da'vat qiladi, ba'zan xotin erini da'vat qiladi, ba'zan o'g'il otasini da'vat qiladi, ba'zan gado shohni da'vat qiladi. Lekin albatta bularda hikmat kerak. Ey ota, ittaqillah! Ey ustoz, ittaqillah! Ey er, ittaqillah!
Ey podshoh, ittaqilloh, bunaqa uslubda da'vat qilinmaydi. Xuddiki unga sen o'zingni ustun ko'rsatib, uni oyoqchida ko'rsatib, kibr bilan unaqa emas. Hammasida buni hikmat kerak. Ishini eshigidan kelish kerak. Insonning nafsida, hammaning nafsida nafs kibri bor. Nafs kattaligi ya'ni. U narsani inson qo'zg'atib da'vat qilmasligi kerak. Mana xotin kishi erini da'vat qilishlik masalasida Asiyani misol qildi Alloh Qur'onda. Eng katta zolim, eng katta tog'utga o'sha ayol da'vat qildi yerga. Qo'yinglar o'ldirmanglar shu bolani. Ha bola qilib olamiz foydasi degar bizga deb da'vat qildi. Shu da'vat o'ldirma degan narsa shu da'vat. Nahi munkar ya'ni. Xotin erini qarang qanaqa da'vat qilar ekan. U bilan janjal qilib ko'zga tik qarab, bitta gap gapirsa 10 ta gap qaytarib aytishib emas. Ana shunday bir chiroylik qilib erga haqni tushuntirib qo'yadi. Yoki mana Musa alayhisalom o'sha Firavnga da'vat qilar ekanlar Alloh nima dedi? Qula lahu qawlan layyina Harun va Musa alayhisalom. Borib yengil yumshoq gap gapiringlar dedi. Osmondan kelib gapirilmaydi mana. Hatto Firavnga bo'lsa ham, hatto payg'ambar bo'lsangiz ham. Muhim aytmoqchiman, albatta bu farzand otaga, xotin erga, gado shohga da'vat qilishda bu osmondan kelib emas. Beadablik qilib, hikmat bilan da'vat qilinadi. Unga hozir yana to'xtalamiz. Ya'ni bu tanganing ikkinchi tomonini ham albatta nobotga olish kerak demoqchiman-da, da'vat qil degani bilganing qilib da'vat qilaver degani emas. Inson o'ziga yoqmaydi-ku shunaqa narsa. Masalan, seni o'zingga hozir shunday o'g'ling kelib shu gapni gapirsa, xotining kelib shu gapni gapirsa, ittaqilloh desa, yoqmaydi senga ham. Endi qanday qilib masalan bir shohga yoki bir katta ustozingga yoqsin shu gap? To'g'ri bo'lgan taqdirda ham sening gaping. Bunaqa qilib haligi achchiq haqiqat ustiga battar achchiq qalampir qo'yib berilmaydi-da. Uni ustiga bir shira qo'yib berish kerak asal surib. Muhim aytmoqchimanki, hammani da'vat qildi. Hech kimga qaytlanmaydi da'vat. Shuning uchun Alloh umumiy tarzda ud'u, chaqiring dedi. Ila sabili robbik. Robbingning yo'liga chaqir. Allohning yo'li deganda Qur'onda har qanday Allohning roziligiga eltuvchi ishlar nazarda tutiladi. Ana shu Allohning yo'li. Chunki yo'l o'zi bir maqsadga eltuvchi narsa. Demak, Robbimizni rozi qilish o'shani maqsadiga yetishlikka olib boradigan har qanday ish ana shu Allohning yo'li deyiladi. Allohning roziligiga eltuvchi yo'l degani ya'ni demak. U ba'zan so'z bo'ladi, ba'zan amal bo'ladi, ba'zan qilmaslik bo'ladi. Tark ya'ni. Lekin Qur'onda qarasak, Allohning yo'li deganda ko'pincha jihod nazarda tutiladi va islom nazarda tutiladi. Allohning yo'liga chaqirishda. Qur'on oyatlarini tadabbur qilsangiz, ana shu narsa ko'p o'rinda keladi. Allohning yo'lidan to'sadi, Allohning yo'lida urushinglar, Alloh yo'lida nafaqa qilinglar. Mana hadislarda ham kim Alloh yo'lida bir kun roza tutsa, Alloh uni 70 yillik masofada jahannamdan yuzini uzoq qiladi. Mana shu Alloh yo'lida deganlarda bu yerda jihod nazarda tutiladi ko'pincha islomda. Chunki shu eng katta uslubda, ya'ni eng tez uslubda Allohga eltuvchi yo'l bu jihod yo'li. Shuning uchun ham ko'pincha Qur'onda jihod Allohning yo'li deb keladi. Boshqa o'rinlarda islom deb Allohning yo'li deb keladi bu umumiy. Ba'zan ilm Allohning yo'li, chunki Alloh keltadi ilmni. Endi yo'lda nima uchun robbik deb Allohga izofa qilingach robbiga ya'ni. Aynan shu robb degan so'z ishlatilgan. Masalan, udu ila sabilillah deyilmayapti. Allohning yo'liga chaqiringlar emas, robb yo'liga chaqir. Robb kalimasi ishlatilishligining birinchi sababi Alloh bandalarini tarbiyalaydi degan. O'sha yo'lga kirgandan keyin. Masalan, o'zimizda men uni yo'lga solib qo'yaman deydi-ku. Yo'lini ko'rsatib qo'yaman unga deydi. Bu degani uni shu to'g'rilab qo'yaman degani. Allohning yo'liga kirar ekanmiz, Robbimiz bizni tarbiyalaydi. Shuning uchun bu yerda aynan shu tarbiya degan ma'noga dalolat qiladigan Robb kalimasi ishlatilgan. Robbingning yo'liga chaqir. Unda yurish Allohga kerak emas. Sening uchun kerak. Seni tarbiyalaydi Alloh. Endi o'sha Robbning yo'liga chaqir deganda masalan udu ila sabili robb demadi-ku? Udu ila sabili robbik. Sizning Robbingizning yo'liga. Payg'ambarimizga izofa qilyapti Robbni yana. Ya'ni qo'shyapti. Buni aytdik, birinchidan payg'ambarimizning shonini ko'tarish. Alloh doim Qur'onda o'zini ismiga qo'shib keltiradi payg'ambarini. Birinchi sabab shu, ikkinchi sabab buni sizga Robbingiz buyuryapti. Sizni Robbingiz, hojangiz degani. Siz hojangizni aytganini qiling. Ya'ni da'vat ixtiyoriy narsa emas. Men shaxsiy fikrim, xohlasam qilaman, xohlasam qilmayman. Nemas? Hoja buyurganda qul qilishligi majburmi? Masalan, hoja tasavvur qiling bir qulga aytayaptiki, "Bor, menga palonchani chaqirib kel" dedi. Qul majburmi endi shuni chaqirib kelishga? Majbur. Xohlasam chaqiraman, xohlasam chaqirmayman deya olmaydi. Majbur bor chaqirib kelish kerak. Da'vatchi ham ana shunday, uni hojasi unga buyurgan chaqir degan.
sen ixtiyoring emas, chaqirasan degan. Keyin Robbingning yo'liga chaqir deganda yana bitta foyda chiqadi. Da'vatchi o'zining shaxsiga chaqirmaydi ekan. O'zining ra'yiga chaqirmaydi ekan. Robbisiga chaqirar ekan. Buni alomati, ya'ni da'vatchi shaxsiga chaqiryaptimi, Robbisiga chaqiryaptimi alomati? Birinchidan o'zini nafsiga hurmat talab qilmaydi. Men shuncha yaxshilik qilibman, sizlarga da'vat qilib yotibman. Sizlar meni biroz hurmat qilmaysizlar. Meni qadrimni bilmaysizlar. Demaydi. Yoki odamlardan haq talab qilmaydi. Agar shu ishlarni qilsa, bu o'ziga chaqiryapti. Qilmasa menga hech narsa kerak emas. Men yetkazaman. Sizlar toshburon qilib tashlasanglar ham yetkazaman. Boshimdan tilla sochsanglar ham yetkazaman desa, menga farqi yo'q uni. Ana bir Robbisiga chaqiryapti. Hech qanday nafsiga ulushni istamaydi odamlardan. La nuridu minkum jaza va la shukura degandek, biz sizlardan mukofot, shukrona istamaymiz. Yoki la as'alukum ajra degan payg'ambarlar hammasi mana biz sizlardan bir bunga mukofot istamaymiz da'vatga deyishgan. Ikkinchi alomati Robbining yo'liga chaqirayotganligini inson unga odamlar ergashsa, Allohga hamd aytadi. Alhamdulillah. Meni shu ozroq foydam tegibdi odamlarga Robbisining yo'lini ko'rsatib qo'yibman unga deydi. Ergashmasa Allohga havola qiladi. Meni vazifam bitdi deydi. Ergashmasa jig'ib ironi chiqib, haligilar bilan aytishib, yiyishib, so'kishib, qarg'ashib unaqa qilib yotmaydi. Masalan, bir odam bir joyga elchi jo'natsa qarang. Elchining vazifasi nima? Borib chaqirib kelish shu odamni. Yoki unga bir narsa aytqizish. Endi u nima javob qaytaradi? Javob qaytarmaydimi? Uni qizig'i yo'q elchiga. U yetkazish kerak bo'ldi. Ana shunga o'xshaydi-da, siz vazifangiz da'vat qilib yetkazish, odamlar bilan so'kishish, haqoratlashish emas, sizni qabul qilish masalan. Shuncha ulamolar aytgan. Qaysiki da'vatchida agar haqni yetkazgandan keyin ana shu jig'ib ironi chiqib tashib yeyishlikni ko'rsang, bilinginki bu odamning ixlosida bir muammo bor. Chunki Robga chaqirish, Robni yo'liga. Hech qachon odamni bunaqangi jig'ib ironi qilmaydi, yetkazadi bo'ldi. Qabul qilmasa u yonib kuyurmaydi. Yonib kuyish har xil uslublarda tushuntirish bo'lsa boshqa, lekin yonib kuyish deganimdan maqsad bu yerda haligi haqoratlashish, so'kishish, urushish odamlar bilan janjal qilib. Ana shu narsani nazarda tutyapti. Bunaqa narsa da'vat yo'lida ixlosda muammo borligidan. Keyin aytadi, "Ud o'yla sabil robbik, Robbingning yo'liga chaqir, qanq qilib." Hozir aytganimdek, urush janjal bilanmi? Yo'q, bil hikma deyapti mana qarang. Robbingning yo'liga hikmat bilan chaqir. Hikmat nima degani o'zi? Hikmat to'g'ri ma'rifat degani. Ma'rifat har xil bordi. Noto'g'ri ma'rifat bor masalan. Hikmat to'g'ri ma'rifat degani. Yana bir ta'rifi hikmatni narsalarni haqiqatiga ko'ra bilish va uni o'zini o'rniga qo'ya olish degani. Masalan, uchburchak bir qirra bor. O'sha yerga uchburchak narsa qo'ysangiz o'rnashadi, to'g'rimi? To'rtburchak narsani olib borib tiqsangiz kirmaydi yerga, uchburchak bir burchakka. Ana shu uchburchak joyiga to'rtburchakni tiqaman deyish hikmatsizlik bo'ladi. O'rni emas buni, bu to'rtburchak kirmaydi bu yerga, uchburchak joyiga. Ana shu odam hikmatsiz deyiladi. Ha, uchburchakka uchburchakni qo'ysa, to'rtburchakka to'rtburchakni qo'ysa, ana bu odam hikmat deyiladi. Ya'ni hamma narsani qayerga qo'yishni biladi. Hikmat narsalarni o'z o'rniga qo'ya bilish degani. Hikmat ba'zan gap bo'ladi. Masalan, o'rnida kerakli gapni gapirishni bilish. Hikmat ba'zan ilm bo'ladi. Odamlarni holatini unga kerakli ilmni bera olish. Ko'tara oladigan ilmni, unga manfaati bor ilmni bera olish ya'ni. Hikmat ba'zan amal bo'ladi. Hech narsa demaysiz, gapirmaysiz, lekin shunday bir ishni qilasiz. O'shandan odamlar o'z-o'zidan ko'rib ta'sirlanib, mana shu ish bilan odamlar to'g'rilanadi, amal bilan. Hikmat odamlarning holatini e'tiborga olish. Ularning e'tiqodlarini, tushunchalarini, fikr qarashlarini e'tiborga olish, shunga qarab ularga muomala qilish degani. Mana shu o'rinda hikmat haqida ulamolarning ba'zi so'zlarini zikr qilib o'tishimiz kerak. Shinqiti rahmuhulloh aytadilar, amr ma'ruf nahi munkarni ilm bilan hikmatni jamlagan odamga topshirilishi kerak. Mana oyatda hozir Alloh Robbini yo'liga da'vat qil deganda xohlaganingni qil demayapti shunchidan. Hikmat bilan deyapti. Ilmga qo'shimcha nima kerak ekan? Hikmat. Va odamlarni ozoriga sabr qilishni biladigan odamga topshirish kerak deganda. Ana shu hikmat. Chunki sen amr ma'ruf nahi munkar qilar ekansan, albatta odamlardan senga ozor keladi. Nimaga? Chunki odamzodda shunday tabiati borki, uning o'sha fosit fikriga va fosit havoi nafsiga e'tiroz bildirilishini istamaydi odamlar. Tabiiyki sen uni fosit fikri, fosit havoi nafsiga
Ammar nahi munkar qilib itiroz bildirganidan keyin seni yomon ko'radilar. Va senga ozor berishni boshlaydi. So'z bilan ham, fe'l bilan ham. Shu paytda hikmat endi sen ana shularga sabr qila olishliging va ular bilan muomala qilishni bila olishliging. So'kkanga so'kishib, urganga urushib, yomonlaganga yomonlab, g'ibat qilganga g'ibat qilib ketavermasliging. Ana shuning uchun ham birinchi o'rinda Robbing yo'liga da'vat qil degani mana hikmat bilan deyapti Alloh. Hikmat bilan da'vat qilmagan odamni foydasidan zarar ko'p bo'ladi. Ibn Barrojon rahimahulloh aytganlar, hikmat birinchi o'rinda Qur'onni tushunish. Keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislarini tushunish. Shuning uchun payg'ambarimiz siyratida Alloh aytgan, "Yuallimuhumul kitoba val hikma." Bu payg'ambar odamlarga kitob va hikmatni o'rgatadi, ya'ni kitob va sunnat degani. Mana payg'ambarimiz ayollarga ham Alloh aytgan, "Vazkurna mayutla fi buyutikunna min ayatillahi val hikma." Uylaringda zikr qilinayotgan Allohning oyatlari va hikmatni zikr qilinglar degan. Ya'ni sunnatni degani. Demak, Qur'onni to'g'ri tushunish va sunnatni tushunish ana shu o'zi hikmat. Buni o'zi o'rgatadi Qur'on sunnat hikmatni, ya'ni. Agar inson to'g'ri tushunsa Qur'on sunnatni. Kimdir aytishi mumkin, "Men qancha qorilarni ko'ryapman, Qur'onni tafsir qilganlarni ham ko'ryapman, hadislarni tarjima qilib tashlaganlarni ham ko'ryapman, hikmatsiz" desa, demak tushunmagan u. Agar to'g'ri tushunsa inson Qur'onni, sunnatni, Qur'on sunnat albatta o'zi unga hikmatni o'rgatadi. Masalan aytamiz o'zi, agar sen maktabda to'g'ri o'qigan bo'lsang, haqiqatdan a'lo bahoda yoki universitetda o'qigan bo'lsang, albatta endi sen o'sha sohaning mutaxassisi bo'lib chiqasan. Agar mutaxassisi bo'lib chiqmagan bo'lsang, demak sen to'g'ri tushunmagansan o'sha o'qiganingda. Sa'di rahimahulloh aytganlar, hikmat hammaga holatiga qarab muomala qilish. Uning tushunchasiga qarab muomala qilish. Qabul qila olish darajasiga qarab muomala qilish va bo'ysunish darajasiga qarab muomala qilish. Ilm bilan da'vat qilish, johillik bilan emas. Va eng muhim narsalardan boshlab da'vat qilish deganlar. Va ularni zihniga, fahmiga yaqin tushunchalar bilan da'vat qilish. Yumshoqlik bilan da'vat qilish, qo'pollik bilan emas deganlar. Mana qarang, nima deyapti? Sa'di rahimahulloh hikmatni ta'rifida hammaning holatiga qarab gapirishing kerak. U buni aqli yetadimi bu gapga hozir? Yetmaydimi? Mana aytdik, bugun odamlar o'zi hali islomdagi eng birinchi darajadagi ahkomlarni tushuna olmayotgan paytida unga borib jihoddan gapirsang, bu hikmatsizlik bo'ladi albatta. Biz u qo'rqqanimizdan emas jihoddan, yoki u kofirlarga yoqishga harakat qilganimizdan jihod kalimasini bu yerda gapirmaslik kerak demaymiz. Ba'zi shunaqa deydi, nimasidan qo'rqasan? Shariatdagi gap. Nimasidan uyalasan uni? Shariatdagi gap deydi. Ha, shariatdagi gap, lekin odamlarning tushunchasiga qarab gapirish kerak o'shani. O'sha shariatdagi gap ham mana birinchi Iqro surasida yo'q tushmagan. Ey payg'ambar jihod qiling deb. Lekin odamlarga ayting borib jihodda deb. Odamlarning ongiga, fahmiga qarab gapirish kerak ekan. Qabul qiladimi, yo'qmi bu gapni hali? Eng muhim narsadan boshlab gapirish kerak ekan. Hozir qila oladim, xo'p, shu ishni gapirsang. Qila olmaydi. A unga undan-da muhim narsada turibdi, hozir qilish kerak bo'lgan. Hozir bu dinni tavhidni tushunish kerak masalan. O'lsa hozir Alloh asrasin, agar bir shirk qilib yurgan bo'lsa jahannamga ketadi. Jihod qilmay o'lgan odam jahannamga ketadi degan gap yo'q. Xususan o'zi qilishda imkoni ham yo'q bo'lib turgan paytda bugungi kunda masalan. Yoki shariat hokim qilishdan boshlab gapiramiz deydi ba'zilar masalan. Bu degan davlat to'ntarish degan ochiqchasiga. Hali dindan ishi qolsa tushunmaydigan odamga borib davlat to'ntarishdan gapirsang, bu tushuna oladimi, masalan hazm qila oladimi u? Shariatni hakam qilish degani bu ochiqchasiga aytibman, davlat to'ntarish degani. Inqilob degani butun dunyodagi bugun hukumatlarga. Uncha-muncha din yo'lida yurgan, ilm yo'lida yurgan odamlar hazm qila olmaydigan gap bu. Shuning uchun ham endi hali bu islomga birinchi qadamni qo'yayotgan odamga borib bu gapdan gapirilmaydi. Yoki hali o'z dinga kirmagan odamga dindan chiqishdan gapirsang borib sen. Dindan chiqarishni o'rgatsang unga. O'z hali bu odam dinga kirib ulgurgani yo'q, sen unga borib navoqisi islomdan o'rgatsang, dindan chiqarishdan. Qanday hazm qila oladi bu gaplarni? Ana shuncha aytayaptilar, eng muhim narsadan boshlash kerak, zihniga yaqin, fahmiga yaqin narsa. Va o'sha gaplar demki, yumshoqlik bilan unga tushuntirish kerak. Yuqorida aytganimdek, haqiqat achchiq, ustiga uni qalampir surib berma. Uni ustiga bir asal surib berish kerak. O'zimizda to'g'ri gap tuqqaningga yoqmaydi deydi. Qanday qilib endi begonaga yoqsin? Qanday qilib shohga yoqsin? Qanday qilib xotin uni eriga aytsa yoqsin? Qanday yoqsin? Qanday qilib shogird ustoziga aytsa u to'g'ri gap yoqsin? Agar sen uni ana shu o'zi haqiqatda achchiqligini bittir achchiq qilib berayotgan bo'lsang. Ba'zi odamlar mana shu hikmatsizlik bilan da'vat qiladida, keyin hamma uni atrofidan qochib ketgandan keyin haligi mazhabga o'tib oladi. Ha, o'zi haq ahli kam bo'ladi. Haq bizga do'st qoldirmadi.
Ha, to'g'ri, haq ahli kam. Haq o'zi insonga do'st qoldirmaydi, lekin sen o'zi haqni haq uslubidan bordingmi? Alloh payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga aytgan: "Law kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik." Agar qo'pol qalbi qattiq bo'lganingizda atrofingizdan qochib ketardi hamma degan. Mana. Haqligingizdan qochib ketgan bo'lmasa-ki har doim ham. Siz qo'polligingiz, hikmatsizligingiz, qalbi qattiqligingizdan qochib ketar ekan ba'zan. Qurtubiy rahmatullohi aytadilar: "Hikmat bilan da'vat qilish degani qo'pollikka o'tmasdan gapirish. Bu qiyomatgacha davom etadigan hukm deganlar." Ya'ni bitta payg'ambarimiz zamonidagi xos emas bu. Masalan, kimdir o'ylaydi-da, ha bu Makkada tushgan oyatlar, endi jihod farz bo'ldi, bo'ldi endi qattiq-qattiq mana oyatda aytgandek vag'luz alayhim, qo'pol-qo'pol gapiring degan-ku deydi. Qurtubiy rahmatulloh mana shuni aytganlar, hikmat bilan gapirish bu qiyomatgacha davom etadi, mu'min musulmonlar osiylari haqida deganlar. Ya'ni mu'min musulmon odamga qiyomatga qadar hech qanaqa bu Makka davridagi emas. Hikmat bilan, yumshoqlik bilan gapiriladi. Ammo kofirlarda haqida bo'lsa, urush oyatlari bilan bu ma'no bekor deganlar. Ya'ni qanday bu ma'no bekor degani? Unda ham aytganlarki, agar gapga ko'nmasa-da, masalan hikmat bilan gapirdik, tushuntirdik kofirga ham bo'lmayapti. Hozir oyatda aytilinadi, mana mavize qilinadi, yaxshi uslubda, chiroyli uslubda tortishilinadi, bo'lmayapti. Keyin qodir bo'lsa urushiladi. O'shanda bu oyatni hujjat qilmaysan deganlar. Ya'ni hikmat bilan gapir degan, urushma degan deyilmaydi. Urushish bu madaniy oyatlar bilan bu ma'noni bekor qilgan deganlar. Endi bekor qilgan degan narsasiga qolgan ulamolar ko'pchilik raddiy bildiradi Qurtubiyni. Bekor qilgan degandan ko'ra uni istisno qilgan desa to'g'riroq. Hikmat bilan gapirish ham bekor bo'lmaydi chunki. Uni istisno qilinadi jihod o'rnida undan. Jihodda ya'ni albatta unda qattiqlik lozim. Said Qutb rahimahulloh aytganlar, hikmat bilan gapirish degani gapirilayotgan kishilarning holatlariga qarab gapirish degani va ularga bayon qilinish miqdorini bilib gapirish degani. Mana misol uchun qarang, bir doktor oldiga borganingizda doktor birinchi o'rinda kasalingizga tashxis qo'yadi. Ikkinchidan dori yozib beradi-da, dorining miqdorini yozib beradi. Masalan, bir kunda ikki mahal deydi. Hozir Said Qutb rahimahulloh mana shuni aytganlar. Sen o'sha gapirayotgan odamingning holatiga qarashing kerak. Buni kasalli qayerda o'zi? Uni topganingdan keyin endi unga bayon qilinadigan miqdorni bilishing kerak, deyapti. Bir kunda ikki mahal berilgan dorini 10 mahal bersang, u battar unga zarar qiladi-ku. Kimga o'xshaydi? Toki unga og'irlik qilma. Uni qudrat darajasiga qara va gapirish uslubingga qara deganlar. Ya'ni inson og'zidan chiqayotgan gaplarda ham o'sha haq gapdi ham, ya'ni bir chiroyli uslubda yetkazishni bilish kerak. Masalan, asal nima desam sizga? Agar hikmatli odam bo'lsangiz, ana shunday aytasizki, asal bu asalarining boli deysiz. Boli degani shu og'zidan chiqqan shirinlik, ya'ni. Endi ana shunday agar bir hikmatsiz odam bo'lsangiz, siz aytasizki, asal bir hasharot bor deysiz. U qarasangiz, mana pashshani o'zi ayni o'shanaqa, o'shanaqa uchib yuradi ham deysiz. Faqat pashsha axlatga qo'nadi, bu gulga qo'nadi deysiz. Keyin o'sha gullardan terib keladi-da, qusib beradi. O'shani yeymiz, kiyimiz deysiz. Xususan bir asal deb o'tirgan odamga shunaqa desangiz, endi qarang. Axlat, pashsha, qusish. Xo'p, haq gaplar mana shular qarang, haqiqatdan. Qusib beradi haqiqatdan asalari. Haqiqatdan pashshaga o'xshaydi. Endi shuni hozir bunday bir asal yeb o'tirgan odamni oldida aytib shuni tabini xir qilish kerak endi. Haq gap bo'lsa ham. Ana shu hikmatsizlik deyiladi-da. Tariqatul kalam, gapirish uslubini bilmaslik. Bu bir misol odamlarda, lekin ko'p mana shu narsa bo'lgan. Haq gaplarda, shunday kerakli gaplarda haqiqatdan ham shunaqangi xunuk bir uslubda odamlarga yetkazadi. Kim qabul qilgisi keladi keyin? Hozir aytganimdek shunaqa qilib yetkazsang bir odam asaligisi keladimi keyin? Asal bo'lsa ham uni yegisi keladimi? Asal bo'lsa ham uni yegisi kelmay qoladi. Ko'ryapsizmi? Qur'on sunnati mana shunaqa. Asal bu. Lekin sen mana shunaqa qilib uni ichidagi gaplarni yetkazib bersang, uni yegisi kelmaydi keyin hech kim. Ya'ni Said Qutb aytganlar, inson yetkazib berishda turli tuman yo'llardan foydalanish kishining holatiga qarab. Ana shu ham hikmat deganlar. Masalan, Nuh alayhissalom da'vatlarida qarang, men bir baqirdim deganlar. Bir sir qildim deganlar. Bir e'lon qilib da'vat qildim. Bir xos qilib da'vat qildim deganlar. Maxfiy qilib, ya'ni. Hammaga har xil narsa ta'sir qiladi. Masalan, kimdir qattiq-qattiq gapirishni istaydi. Unga o'sha yoqadi. Kimdir bo'lsa, ariga tinqillatib, dutor chogandagi sekin gapirilayotgan uslubda gapirishni istaydi.
Hammaga har xil muomala qilish kerak. Kimgadir baqirib gapirish yoqadi, kimgadir sekin tushuntirish. Odamlarning holati har xil. Tushunchidan aslida hakim zot o'zi da'vatchilarga ham har xilini chiqarib qo'yarkan. Odam zotga uzr qolmasin. Mana shu dang'illatib gapiradigan da'vatchini istaydiganlarga shunaqangi da'vatchini chiqarib qo'yadi. Sekin olaga otalar so'zidagidek gapirishni istaydiganlarga ana shunaqangi da'vatchilar chiqarib qo'ygan. Hech kimsaga Alloh uzr qoldirmagan hakim zot hikmat bilan o'zi insonlarni ichidan shunaqangi da'vatchilarni chiqarib qo'ygan. Endi albatta har kishi ham o'zi bunaqangi hikmatga harakat qilishligi kerak. Keyin aytganlar Said Qutb, inson hamasiyat bilan da'vat qilib odamlarni nafratlantirmasin. Hamasiyat degani shu qiziqqonlik bilan hammani shunaqa uchirib yuborib, bu yoqqa, hammani haqoratlab, malomat qilib odamlarni nafratlantirmaslik kerak deganlar. Sharobiy rahmatullohi aytganlar, Alloh hikmat bilan da'vat qilishga buyurdi. Chunki sen kimni da'vat qilasan o'zi? Haqdan burilgan odamni da'vat qilasan. To'g'rimi? Hech qachon haqda o'z to'g'ri ketayotgan odamni da'vat qilmaysiz. U nima qiladi da'vatni? Siz haqdan burilgan odamni da'vat qilasiz. Ya'ni ma'siyat qilib yurgan odam. Inson ma'siyat qilib yurganda unga o'rganib qolgan bo'ladi. Uni u ma'siyatdan sen yumshoqlik bilan chiqarishing kerak bo'ladi. Nafratlantirib emas. Aks holda sen unga o'sha ma'siyatidan chiqish mashaqqati bilan haqni achchiqlik mashaqqatini jamlagan bo'lasan deydilar. Ya'ni o'zi osiy odam birinchidan ma'siyatdan chiqib olishni o'zi bir mashaqqat unga. Endi sen haligi gapingni amr ma'ruf nahy munkaringni unga mana shunaqangi qo'pol uslubda gapirsang, haqni achchiqligiga qo'shib yuqorida aytgandek ustiga zahar quyib berib, ustiga ust unga mashaqqat qilgan bo'lasan. Keyin sen hikmatsizlik bilan gapirar ekansan osiyga. O'zingni undan bilimliroq, o'zingni undan afzalroq ko'rsatayotgandek tuyulasan unga. Ya'ni har qanday osiy odam aytadi, aqllilik qilma menga deydi. Eshitgansiz shu gap, to'g'rimi? Ha, o'zingni avliyo ko'rsatma menga deydi. To'g'ri, ba'zan bu gapni ular ming marta hikmat bilan gapirsangiz ham gapiraveradi. Payg'ambarlarga ham shunaqa deganlari bo'lgan. Lekin ko'pincha gapiruvchilar o'zi ana shuni qo'zg'aydi haligi tinglovchida. Haqiqatdan unga o'zini katta olib ko'rsatib gapiradi. O'zini ko'p narsani biladigan, o'zini afzal, hech aybi yo'qdek qilib, haligini oyog'ining uchida haqorat bilan qarab, ana shunaqa qilib gapirganda tabiiyki har qanday odamni qalbida ana shunaqa gaplar, fikrlar qo'zg'aladi keyin unga nisbatan. Keyin aytganlar, odamlar oldida uyaltirib gapirma deganlar. Hikmatsizlik bu. Ba'zi odamlarda mana shunaqa ahmoqlik bor. Bir osiyni yoki xato qilgan kishini odamlarda ichida izza qilib gapirib, nima qilyapsan desa, da'vat qilyapman. Hozir men aytib o'tiribdi bittasi deydi masalan. Qo'l bilan ham ko'rsatib qo'yaveradi. Ha, uni ismini aytsa ham hamma biladi kimligini masalan. Ana shunday qilib sharmanda qiladi. Ba'zan kerak bo'lsa ismini aytadi. Hamma o'rtasiga turg'izib qo'yib, uni sharmanda qilib gapiradi. Ba'zan mana shu uslub ota-onalarda uchraydi. Bu juda ham yomon narsa. Masalan, bitta farzand ayb ish qilsa, xato ish qilsa, hamma farzandini ichida turg'izib qo'yib, haligini so'kib, ba'zan eshigini tashqariga chiqarib qo'yib, haligi farzand qolganlar bo'lsa, go'yoki keyin uni ustidan kulgan, battar bo'ldi, bir-biriga nisbatan farzandlar o'rtasida adovatni qo'zg'atadi, hasadni qo'zg'atadi. Ana bu narsalar hikmatsizlik. Bir odamni izza qilib, shamanda qilib aybi to'g'rilanmaydi. Bu aks natija beradi. Masalan, ba'zan qaysarlikka undaydi odamni. Battar bo'ladi, battar qiladi. Keyin shu yerda bir qissani aytib yurganlar, Sharoviy, bu sahih, nosahihligini men topolmadim hech qayerdan, lekin ibrat tarzida aytiladi. Bir kun bir odam Hasan Husayn radhiyallohu anhumlarning oldida tahorat qilyapti ekanda. Tahoratini chalajutpa qilyapti ekan. Endi kap-katta odam bo'lgan ekan, Hasan Husayn radhiyallohu anhumlar yosh bo'lishgan hali. Unga borib gapirishsa aql o'rgatgandek bo'lib qoladi-ku kap-katta odamga. Shuning uchun gapirishmagan ekan qarang. Ikkalalari ham borib o'sha odamni oldida tahorat qilishgan ekanda bir-biriga gapirgan ekan keyin. Sen tahoratingni chala qilyapsan deb. Unisi aytgan ekan, sen tahoratingni chala qilyapsan degan bir-biriga qarab. Keyin har bir odam eshitib turib, ularni oldiga kelib nimaga bunday talashyapsizlar desa, ha, tahoratingni chala qilyapman degan. Unisi ham aytgan, bu chala qilyapman, to'liq qilyapman degan. U odam aytgan ekan, qani bir tahorat qilib ko'rsatdinglarchi, men ko'raychi degan. Qaysi biringlarniki to'g'ri, qaysi biringlarniki noto'g'ri. Ikkalalari ham chiroyli, komil qilib tahorat qilib berishganda qarab turib, u chol aytgan ekan, o'zi men chala tahorat qilayotgan ekanman degan. Sizlar to'g'ri qilayotgan ekansizlar degan. Ko'ryapsizmi, qanaqangi qilib odamga, xususan o'zidan kattaga, otangizga masalan, shohga yoki xotin kishi mana eriga qanaqa qilib tushuntirish kerak hikmat bilan. Oldiga borib olib uni, "Ey, bunday qil, ey, bunday qil." Bu bilan to'g'ri bo'lmaydi hech qachon odam. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning oldiga bir yigit, "Ya Rasululloh, izn bering, men zino qilay" deb keladi. Shunda nima deganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam? "Ushlab uni jamiyatni o'rtasiga olib chiqib, bir sharmandasini chiqaraylik uni. Qaytib bu ishni qilmasin" deganlarmi?
ur ushla buni deganlarmi? Hozirgi odamlarga o'xshab videoga olib uni internetga tarqatib yuboraylik deganlarmi? Yo'q. Haligi odamni o'tkazib, yigitni shu ishni onangga rozi bo'lasanmi deganlar. Yo'q degan. Opangga, seninga, xolangga va hokazo sam chiqqanlar rozi bo'lasanmi? Yo'q degan. Ha, odamlar ham opalar, onalarga, opalar, singillariga rozi bo'lmaydi bu ishga deganlar. Ana shundan keyin shu yigit qaytib bu narsaga hech qachon fikr qilmaydigan bo'lib tuzalib ketgan. Ana shu hikmat bilan tushuntirish deyiladi. Hozir ba'zi ayollar bor, mana shunaqa zino erini bir buzuqqa borishligi, nauzubillah, yoki eri bir ayollar bilan gaplashib yurganligi, shunaqa narsalarni bilib qolsa, birdan ana shu erini telefonni olib, hamma narsani yozib olib, eriga tahdid qilishga o'tadi. Internetga tarqatib yuboraman deydi. Hamma yoqqa shamandan chiqaraman deydi. Shu bilan endi tuzaladimi odam? Battar bo'ladi. Bo'ldi, meni bularim bo'ldi deydi. Sharmanda bo'lishmi? Bo'ldi, endi oxirigacha ketamiz. Sharmandalik bo'lsa sharmandalik, nima qoldi endi deydi. Nimadan uyaladi keyin odam? Hamma yoq sharmandasi chiqib bo'lgandan keyin. Xususan sen ajrashib ketsang keyin bu bilan. Bo'ldi, bu odamga eshik ochiq. Uyalmay keyin bilganishini qiladigan bo'ladi. Bular bo'ldi chunki. Ko'rasizmi, odamlar qanday qilib tuzaman deb buzib qo'yadi. Shunchidan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam odamlarni ichida bir xatoliklarni ko'rib qolsalar, mabalu aqvomin nima bo'lgan bir odamlarga unaqa deb yuribdi-kan? Nima bo'lgan bu odamlarga bunaqa qilishyapti-kan deb gapirardilar. Ya'ni bir odamni shaxsini aytmasdan uni sharmanda qilib, umumiy tarzda yani shu ishoralar berganlar. Maqsad mana shu hikmat bilan da'vat qilish ya'ni. Endi ikkinchi bosqich da'vatda val mau'izatil hasanati deydi. Chiroyli mau'iza bilan da'vat qil. Mau'iza nima degani? Qalbda yaxshilik hislarini uyg'otuvchi, qalbni yumshatuvchi hikmatli gaplar degani. Ibratlik gaplar degani. Bu ba'zan so'z bilan bo'ladi. Insonning qalbini yumshatadigan narsalarni gapirib berish. Ba'zan fe'l bilan bo'ladi. Bir ishni qilib, odamlarni shunday qarab turgan odamlarni qalbini jumbushga keltirib yuborish. Muhimi mauiza qalbni jumbushga keltirish degani. So'z bilan bo'lsin va fe'l bilan bo'lsin. Ana shu chiroyli mauiza deyiladi. Mauizani ham Alloh chiroyli deb qaytlayapti. Mauizani chiroyli emas bo'ladimi o'zi desa, bo'lar ekanda chiroyli emas bo'lgan mauiza ham. Shuning uchun uni chiroyli mauiza deb qaytlayapti Alloh. Masalan, jahannam haqida gapirib berish odamni qo'rqitadi, qalbini yumshatadi. Lekin bu ba'zilarga aks ta'sir qilishi mumkin. Jahannam haqida gapiraverib shu bilan odam keyin hech narsa qilgisi kelmay qoladi. Ey Allohni shunday yomon ko'rib qoladi kelib, shunchalik azoblaydimi deydi. Mauiza qilgan mana shu odam qani jahannam haqida gapirib berib masalan. Lekin chiroyli qilib qo'ymaganda o'sha mauizani. Ha bu kimga? Bunaqangi jahannam. Va odamlar sen gunohini qarasang, bundan battariga ham o'zi loyiq deb yuborasan. Lekin o'zi yaxshi bo'lgan odamga Alloh unaqa qilmaydi. Masalan, Alloh yaxshilarga jannatda yo'llagan. Qara jannatda qancha. Shunaqa deb tushuntirmagan u. Qalbini yumshataman degan gaplarni gapirgan, lekin uni chiroyli qilib shu gapirmagan. Demak, mauizani ham shuning uchun Alloh chiroyli mauiza deb qaytlayapti. Mana shu yerda ham mauiza haqidagi bir ulamolar so'zlarini zikr qilib o'tishimiz kerak. Ibn Kasir rahimahulloh va Tabari rahimahullohlar aytganlar, mauiza nima desang, odamlarni yomonlikdan qaytarishga undaydigan gaplar deganlar. Masalan, odamlarda sodir bo'lgan voqealarni gapirib berish. Ibrat tarzida bir voqealarda, tarixdami, bugundami, yaxshilik qilgan odamga qara nima bo'lgan. Yomonlik qilgan odamga qara nima bo'lgan. Ana shularni ikkisini ham dunyo oxiratdagi oqibatlarini gapirib berish odamlar Allohning azobidan ehtiyot bo'lsin uchun. Ana shu mauiza deganlar. Said Qutb rahimahulloh aytganlar, mauiza qalbga kira olish degani. Yumshoqlik bilan va hislarni qo'zg'olish degani. Bu haqorat, dashnom bilan emas, ya'ni yumshoqlik bilan. Yoki xatolarni ochib tashlashlik bilan emas. Chunki ba'zan inson johillik qilib xato qiladi. Ba'zan inson husn niyat bilan xato qiladi. Ya'ni men yaxshi ish qilyapman deb o'ylab xato qilib qo'yadi. Ana shu paytda shunaqangi insonlarni so'kib haqoratlamasdan chiroyli uslubda qalbga kira olib uni unga haqiqatni yetkaza olish, qalbini yumshatib. Ana shu chiroyli mauiza degani. Yaxshi gap bilan ilondan chiqar, yomon gap bilan qilichqindan chiqar deydi-ku o'zimizda. Ana shu gapda yaxshi gap gapirishni bilsang, agar chiroyli mauiza. Ilon hatto inidan chiqadi. Bunga yana aytibman, mana shu Firavnning xotinining qissasi misol. Firavndek ilon bormi? Kobra u. Yaxshi gap bilan shu ham inidan chiqqan qarang. O'ldirma degan chiroyli qilib gapirib tushuntirib bola qilib olaman deb bunday qalbini yumshatgan Firavnni qo'yib yubordi o'shani. O'ldirmadi. Sa'diy rahimahulloh aytganlar, chiroyli mauiza degani targ'ibot va tashviqot bilan gapirish.
odamlarga chiroyli ma'nolarni yetkazib berish, yaxshilar va yomonlar, ularga dunyoda, oxiratda bo'ladigan ishlarni yetkazib berish deganlar. Ana shu chiroyli mavzu. Keyin aytadi, 3-chi bosqich endi qarang. Vajadilhum billati hiya ahsan va ular bilan mujodala qiling eng chiroyli bo'lgan yo'l bilan. Mujodala nima degani o'zi? Mujodala degani inson o'zining fikri to'g'riligiga hujjatlar keltirib, muxolifning fikrini noto'g'riligiga hujjatlar keltirish. O'zizning to'g'riligini isbotlab berish, muxolifni esa noto'g'ri qilayotgan, noto'g'ri gapirayotganligini isbotlab berish uchun hujjatlar keltirishingizga mujodala deyiladi. Tabiiyki, u ham shunday qiladi. O'zinikini to'g'riligiga hujjatlar keltiradi, sizningini noto'g'riligiga. Bu ikki kishining o'rtasida bo'ladi, shuning uchun mana shuni mujodala deyiladi. Bu tabiiy, hamma o'zini to'g'ri deydi, lekin aslida haq bitta. Shuning uchun nima qilish kerak? Iloji yo'q, hamma hujjatlarni keltirib tortish kerak bo'ladi ba'zan. Ana shuni Alloh aytayapti, tortishganda ular bilan chiroyli, eng chiroyli bo'lgan uslubda tortishing deyapti. Qarang, tortishni qachonga qo'ydi Alloh? Birinchi o'rinda hikmat bilan da'vat qildi. Ikkinchi o'rinda chiroyli mavizi qildi. Endi ana shu ikkitasi kor qilmagandan keyin, ya'ni endi bu 3-chi bosqichga o'tilinadi. Bu nima? Chiroyli uslubda tortishish endi. Bu ham mana o'sha dori bemorga berilish kayfiyatiga o'xshaydi-da. Birinchi bir kamroq miqdorda berib ko'rilinadi, ta'sir qilmasa ko'paytiriladi. Narkoz berishda ko'rasizki, ozroq beradi, ta'sir qilmayapsa yana narkoz beradi. Ta'sir hali ham sezibman, yana kuchliroq odam beradi keyin. Ana shu hozir tartibda kelyapti oyat. Chiroyli birinchi hikmat bilan da'vat, kor qilmasa endi chiroyli mauiza, kor qilmasa endi chiroyli hikmat bilan eng go'zal uslubda u odam bilan bahs qilish, ya'ni. G'azzali rahimahulloh oyatning tafsirida aytganlar, ba'zi odamlar bo'ladi, hikmat bilan da'vat qilish yetadi unga. Ba'zi odamlar bo'ladi, unga chiroyli mauiza qilinish kerak bo'ladi. Ba'zi odamlar bo'ladi, ikkisi ham kor qilmaydi unga. Unga shu chiroyli uslubda tortish kerak bo'ladi deganlar. Odamlarni ana shuni o'rniga qo'yib olish kerak. Bu odamga qaysi biri kerak? Ba'zan hikmatni o'rnida mauiza qilsang, zarar beradi u odamga. Ba'zan yoki hikmat bilan tushuntirish o'rnida u bilan tortishsang, unga zarar beradi u. Ya'ni, masalan, ba'zi odamlarda tabiatda tortishish urush janjalni ko'tarmaydi. Asab ichidamaydi, ya'ni. Sen bu odamlarga hikmat bilan gapirib, mauiza bilan tushuntirishing kerak. Bor u bilan bahs qilaversang, asabi ko'tarmaydi uni, bor yo'qoldi voradi. Men boshim ortma deydi. Buni G'azzali rahmulloh aytganlar, masalan, hali onasini emayotgan chaqaloqqa qovurilgan go'sht bersang nima bo'ladi? Qorni og'rib qoladi. Ko'tarmaydi uni oshqozoni hali buni. Endi tug'ilgan chaqaloq, emayotgan chaqaloq qovurilgan go'shtni yog'li qilib, quy yog'larga hali qovurilgan go'shtni ko'tarmaydi uni hali tabiati buni. Ana shunday, hali o'zi hikmat bilan tushuntirilish kerak bo'lgan odamga ishtoyog'ini osmondan qilib, birdaniga borib u bilan tortishib ketish, u ko'tarmaydi bu narsani. Ana chaqaloqqa go'sht yedirsang, qusib yuborganidek, bu ham keyin u da'vatni qusib yuboradi bu odam. Ko'ngilni aytib yubording deydi. Bu faqat xalq bilan muomalada emas, shuni bilib oling. Oilada muomalada ham mana shu narsa kerak. Masalan, ba'zi xotinlar bo'ladi yoki ba'zi erkaklar bo'ladi. Chiroyli qilib tushuntirsang, olam guliston bo'ladi unga. Mana hikmat bilan tushuntirsang, istagan narsangni qilib beradi keyin. Lekin nima qiladi ba'zi erkaklar yoki ba'zi ayollar eriga nisbatan? Birinchi o'rinda kelib tortishish bilan undan ishni boshlaydi. Keyin bermadi maqsadimni deydi. Istaganimni bermadi deydi. Urushadi, janjal qiladi, ajrashaman deydi. Meni aytganimni qilmaydi deydi xotinim deydi. Yoki unisi ham aytadi, erim meni hech ham royamni qilmaydi deydi. Aslida esa ishni oyog'ini osmondan qilgan, birdan mana uchinchisiga sakirgan tortishishga. Tortishish chiroyli uslubda talab qilganda, chiroyli uslubda nasihat qilganda, kor qilmagandan keyin, keyin oxirgi bosqichda bo'ladi. O'sha tortishganda ham mana asabni ming qo'riydigan gaplar bilan tortishilmaydi. Billati hiya ahsan, eng chiroyli bo'lgan yo'l bilan tortish deyapti. Maqsad ana shunday tartibda rioya qilishlik kerak. Keyin G'azzoli aytganlar, shuning uchun mana jadalda ham, ya'ni tortishda Alloh aytayaptiki, ahsan yo'l bilan tortish deyapti. Hatto ba'zi odamlarga tortish kerak bo'lgan taqdirda ham ahsan eng chiroyli yo'l bilan tortishmasang, bu ham faqat zarar qiladi deganlar. Shuning uchun ham Ibrohim alayhissalom Namrud bilan tortishganlarini qarang mana. Unga hikmat bilan da'vat foyda bermagan. Namrudga ya'ni go'zal mauiza foyda bermagan. Men Robbingman turavergan. Menman hammaning Robbing. Ibrohim alayhissalom tortishganlar, ha meni Robbim mana o'ldiradi, tiriltiradi deganlar. Sen nima qila olasan? U o'zicha bitta odamni olib keldi, o'ldirdi, mana men ham o'ldirdim dedi.
Yana birini olib keldi-da, tirik qo'yib yubordi-da, mana men ham tiriltirdim dedi. Bu ahmoqlikdan boshqa narsa emas. Ibrohim alayhissalom shu yerda sen jinni ekansan desalar bo'lar edi o'shanga qarab. Sen o'ldirganing ham yo'q, tiriltirganing ham yo'q desalar bo'lar edi. Lekin bu tortishish, eng go'zal yo'l bilan tortishish bo'lmasdan shunda. Alloh aytganku, men birov bilan shunday bahs qilsang degan, eng go'zal yo'l bilan bahs qil degan. Shuning uchun Ibrohim alayhissalom buni qil, maydalashmaganlarda, xo'p deganlar. Ko'rasizmi, chiroyli eng go'zal uslubda tortishish qanaqa bo'ladi? Ha, mayli. Buni qo'yib turaylik. Robbim quyoshni mashriqdan olib keladi. Sen mag'ribdan olib kelguncha fabu hidallazi kafar degan. Kofir shunday mot bo'ldi. Ko'rasizmi, eng go'zal uslubda tortishish qanaqa bo'ladi? Maydalashmaslik. Bitta odam bir narsani tushuntirib bo'lmayaptimi? Ha, xo'p deb ketaverish. Boshqa narsaga o'tish birdan. Bitta narsani ustida qirpichoq bo'lib talashavermaslik. Ana shunaqa narsa eng go'zal uslubda tortishish. Ibn Qoyyim rahimahulloh aytganlar, Alloh da'vatni xaloyiqni martabasiga qarab 3 bosqichga qo'ydi. Ba'zi odamlar bor, oson qabul qiladi haqni. Zaki, qaysar emas. Bu odamlarga hikmat bilan tushuntirishing o'zi kifoya deganlar. Hech baqir-chaqirga hojat yo'q. Ba'zi odamlar bor, haqni qabul qiladi, to'g'ri, lekin bir g'ofilroq, ya'ni ahmoqroq bo'ladi masalan. Kech yetib boradi yoki unga. Bunaqa odamlarga hikmatga qo'shimcha go'zal mavizalar kerak bo'ladi deganlar. Ikkinchi bosqich bu. Qabul qiladi u go'zal mavizalar bilan faqat ana shunday hikmatga qo'shib go'zal mavizalar kerak. Misollar aytib berishing kerak unga. Ammo ba'zi odamlar bor, u qaysar. Yo'q deb turaveradi, inkor qilib. Ana bu odamlarga hikmat, go'zal mavizaga qo'shib 3-chi bosqich kerak bo'ladi. Billati hiya ahsan, eng go'zal yo'l bilan bu odamlar bilan tortishish kerak deganlar. Suyuti rahmahulloh aytganlar, eng go'zal yo'l bilan tortishish degani o'zingdan bilib insof qilishing. U haqqi ergashishing deganlar. Yani ba'zi odamlar tortishadi, ko'rasiz, insof degan narsani bilmaydi. Bilib turadi o'sha raqibidagi gap haqligini, lekin insof qilmaydi unga. Haq shu deb ta'minlaydi. Ma'noqa uslubda tortishilmaydi. Ibn Taymiyya rahmahulloh aytganlar, Alloh Qur'onda jidolni, ya'ni tortishlikni 3 xil ko'rinishini yomonlagan. Agar tortishsang, mana shunaqa qilib 3 xil ko'rinishdan boshqacha ahsan yo'l bilan tortish. Agar tortishing mana shu 3 xil ko'rinishda bo'lsa, tortishma deganlar. U nima edi Qur'onda yomonlangan tortishish? Birinchisi botil bilan tortishish deganlar. Ya'ni masalan, o'zini gapi botil, lekin o'zinikini ma'qullab tortishaveradi. Ikkinchisi ilmsizlik bilan tortishish. Mana bundan ham Alloh qaytargan. Bu ham Qur'onda kelgan. Ilmsiz tortishilmaydi. Chunki odamlar oldida jim bo'lib qolib, keyin hammaga botilni haq ko'rsatib qo'yasiz, dalil keltira olmaysiz. Bu narsa foydasini zarari ko'p bo'ladi. Uchinchisi haq aniq bo'lgandan keyin ham tortishaverish. Ana shuni Alloh qaytargan. Haq aniq bo'ldimi? Bo'ldi deyiladi. Tortishilmaydi. Xoh o'zingiz bo'ling, tortishavermang raqibingiz tomonidan haqligi aniq bo'lgandan keyin. Xoh masalan raqibingiz siz chiroyli qilib yetkizdingiz haqni. Qabul qilmayapti. Haq aniq bo'ldi, bo'ldi ko'rindi. Tortishdan foyda yo'q endi. Ana shu 3 uslubdan boshqa ko'rinishda chiroyli qilib tortishsang, tortishing kerak deganlar. Ibn Qoyyim rahimahulloh aytganlar, chiroyli uslubda tortishish degani ba'zan tortishuvchining holatida bo'ladi deganlar. Ya'ni masalan, sen yumshoq gap bilan tortish, qo'pollikka o'tmay tortish, ba'zan tortishish sifatida bo'ladi deganlar. Ya'ni hujjatlar keltirish, dalil keltirishda chiroyli dalil keltirish. Tortishuvchining holati va tortishayotgan uslubi, ana shunda ikkalasida ham eng go'zal narsa lozim ekanda, ya'ni aniq bir kalimalar ishlatish masalan, gapda aylantirmaslik, tortishishdagi go'zal uslub bu. Mavridiy rahimahulloh aytganlar, eng go'zal uslub bilan tortishish degani masalan, af etib tortishish. Ya'ni yuqorida Ibrohim alayhissalom qissasida qarang, ha xo'p, bu masalani qo'yaylik, mana bunga o'taylik dedilar-ku. Ana shu af etib tortishish degani. Mayli, deb ketavering. Endi bir hikmat tarzida gapiriladi, bo'lgan bo'lmaganligidan qat'iy nazar bu voqea. Bir hakimni oldiga bir kishi kelib nasihat so'rabdi-da. Menga bir nasihat qiling debdi. Hakim shunda aytgan ekan, ahmoq odam bilan tortishma degan. Agar ahmoq odam bilan tortishib qolsang, ha xo'p deb ketaver degan. To'g'ri aytibsan, ketaver. Foydasi yo'q unga chunki. Shunday desa hakim, haligi o'zi shu nasihat qiling deb kelgan ham o'zi bir ahmoq ekan-da. O'sha aytibdi-da, ha to'g'ri-ku-ya, lekin endi ba'zan deb tortishni boshlabdi hakim bilan qarang. Hozir shuni nasihat qilib o'tiribdi hakim. Keyin hakim unga aytgan ekanda, ha to'g'ri degan ekan. Sening gaping to'g'ri deb haligini jo'natib yuborgan ekan. Ha, men hakimga mana o'zimnikini o'tkazdim deb xursand bo'lib ketgan haligi odam. Ko'ryapsizmi, tushunmaydigan odamga ana shunaqa muomala qilinadi. Bir gapni gapirdingiz mana. Tushunmayaptimi? Ha bo'ldi, seniki to'g'ri deb ketilaverish kerak.
foydasi yo'q bu odamga tushuntirishlikni. Ba'zan bir odamlar xafa bo'ladi-da bir kishilardan. Men bu kishini oldiga bordim, bu kishidan bir narsadan maslahat so'radim. U bu kishi menga xo'p, yaxshi, zo'r qilyapsiz, meni jo'natib yubordi dedi. Keyin orqamdan boshqa odamga boshqacha maslahat beribdi deydi. Bu odam 200-lamachi ekan deydi. Men borsam to'g'ri qilyapsiz, meni jo'natib yubordi dedi. Boshqa birov shuni so'rab borsa, unga noto'g'ri deb javob beribdi deydi. Ana shunda bilingki, o'sha siz maslahat so'ragan odam siz ahmoqligingizni ko'rgan. Siz bir gapdan qolmaysiz baribir. O'zi bilganingizni ma'qul qilib turaverasiz. Ana shuning uchun sizga shunaqa degan, xo'p, seniki zo'r deb jo'natib yuborgan sizni. Orqangizdan boshqa odam borsa, tushunadigan odam bo'lsa, bunaqa qilma degan unga. Odam mana shunaqa paytda aybni o'zidan izlash kerak, bir odamni 200 lamachiga chiqarishdan avval. Maqsad mavridi aytayaptilar, ana shu afv bilan mujodala qilish degani. Eng yaxshi ko'rinishda mujodala qilish. Mana bunaqa narsa oilada ham lozim. Masalan, xotiningga gapirding, tushuntirding, tushunmayaptimi? Hay bor deb borishing kerak. Xotin kishi eriga aytdi bir narsani tushuntirdi, tushunmayaptimi? Ha, xo'p deb qo'yish kerak. Modam bir shirk narsa emasmi masalan? Bunga sabr qilib o'tirib, haliga chidab bo'lmaydigan kufr bir narsa emasmi? Bo'ldi, sen aytding, bo'ldi. Bir gapdan qolish kerak. Keyin mavridi aytganlar, eng go'zal usul tortishi degani qalbni uyg'otib tortishish. Aqllarni ahmoq qilmasdan tortishish deganlar. Subhanalloh, mana shu gap qaring, hozir kerak juda ham. Aqllarni ahmoq qilmay tortish. Bugun tortishayotgan ana shu bahs qilaman, bahs qildik, tortishdik, mot qildik deyotgan odamlarga qarasang, ana shu illat bor. Aqllarni ahmoqqa chiqarib tortishadi. Ya'ni tortishayotgan raqibini ahmoq qilib o'tiradi. Masxaralab o'tiradi, ustidan kulib o'tiradi. Bu eng go'zal usul tortish emas bu. Kim bilan bo'lsa ham bahs. Hatto bir ateist bilan bahs qilayotgan bo'lsang ham, aqlini ahmoqqa chiqarib bahs qilinmaydi. Masalan, ey, men bundan tarqagan, menga qarachi deb. Ateistlar ko'pincha o'zlarini o'sha Darwin nazariyasi bo'yicha inson maymundan tarqagan deydi-ku. Ba'zilar kelib shunaqa deydi-da, o'sha ateist bilan tortishganda, ey, maymundan tarqagan, menga qara deydi. Uni aqlini ahmoqqa chiqarib gapiradi. To'g'ri, uni aqli ahmoq. Lekin sen tortishayotganingda bunaqa qilib tortishga buyurilmagansan. Aytdik-ku mana Ibrohim alayhissalom, ey, ahmoq, menga qara deb gapirganlarmi o'sha podshohga? Yoki mana Musa alayhissalom Firavunga borib, ey, ahmoq, menga qara deganlarmi? Firavundan, Namruddan katta ahmoq bormi aslida? Yo'q. Lekin o'shalarga ham, ey, ahmoq, menga qara demaganlar borib. Odamni aqlini ahmoqqa chiqarib gapirsang, hech qachon sendan haqiqatni qabul qilmaydi u. Keyin aytganlar mavridiy. Xalafga yo'l ko'rsatib, salafni yomonlamay tortishing deganlar. Eng go'zal uslubda tortishish. Bu nima degani? Xalafga yo'l ko'rsatish. Xalaf degani o'zingni ortingdan kelayotgan odamlar degani. O'shalarga yo'l ko'rsatish bo'lsin maqsading tortishganda. Salafda esa yomonlamay tortish degani tortishyapman deb o'zingdan o'tgan o'tmishingdagi zotlarni yomonlama. Bas qilyapmiz. Ana shu eng go'zal uslubda tortish deganlar. Keyin ular chidaydigan, ko'taradigan miqdoricha tortish deganlar yana. Buni tushuntirdik yuqorida. Ya'ni uni shu tabiati ko'targan miqdorcha tortishilgan. Ibn Barojon rahimahulloh aytganlar, eng go'zal uslubda tortishish degani hujjat, kalom, kor qilganda hujjat kalom bilan tortishish. Hujjat kalom kor qilmagan paytda qilich bilan tortishish deganlar. Yoki aksini aytsang ham bo'ladi. Qilich bilan tortishasan, qilich bilan tortishishlikka hali hojat yo'q bo'lsa, hujjat kalom bilan tortishasan deganlar. Ya'ni masalan, kofirlarga tushuntiramiz, yetkazamiz, bo'lmasa keyin jang qilamiz. Mana bu ham tortishish degani chiroyli uslubda. Keyin aytganlar, yana chiroyli uslubda tortishishlikni uslublaridan biri, u bilan o'zingni imkon qadar yaqinlashtirib tortishasan, uzoqlashtirib emas. Nima degani bu? Masalan qarang, Qur'onda Alloh ahli kitoblarga aytinglar degan. Biz o'zimizga nozil qilingan narsaga ham iymon keltirganmiz. Sizlarga nozil qilingan narsaga ham iymon keltirganmiz. Biz bilan sizlarni ilohiylar bitta. Ko'ryapsizmi? Ana shu imkon qadar yaqinlashtir o'zingga muxolifingni. Bo'lmasa nasorolar kofir qarang. Yahudiylar kofir. Lekin asl baribir uzib ilohiy samoviy diyonatligidan asl bir aslimiz bittami? Masalan Iso alayhissalom, Musa alayhissalomlar bizning ham payg'ambarimiz deymizmi? Ularga tushgan kitobni biz ham kitobimiz deymizmi? Nasorolar ham ularda shunaqa payg'ambarimiz kitobimiz deydimi? Ana shunaqa qilib yaqinlashtir masofani. Hey, biz bilan sizlarni o'rtanglarda katta jarlik bor. Hech bizlar sizlarga yaqinlashmaymiz, sizlar bizga yaqinlashmaysizlar deb o'rta vaqt qilib uzoqlashtirib emas. Maqsading odamlarni haqqa chaqirish bo'lsa, imkon qadar o'rtani yaqinlashtir. Qarang, ilohimiz bitta deyapti Alloh. Shunaqa deylar. Ilohimiz bitta deylar.
Ba'zi odamlarda mana shunaqa paytda aksini ko'rasiz. Va bunaqangi uslubda da'vat qilayotgan odamlarga kerak bo'lsa, takfir berganini ko'rasiz. Ey qarab, bu nasroniylar bilan yaqinlashmoqchi bo'lyapti deydi. Ey johil, nasroniylar bilan yaqinlashganimizda maqsad senga nima? Biz ham nasroniy bo'lib ketaylik deyapmizmi? Ularni o'zimizga yaqinlashtirish uchun deyapmiz. Masalan qara, bir odam bilan sen o'rtangda bir arqon turibdi. Sen bu yoqdan tortibsan, u yoqdan tortyapti. Sen tortsang, u ham tortadi tabiiyki. Agar shu paytda o'sha odamni o'zingga yaqinlashtirmoqchi bo'lsang, nima qilasan? Modam sen tortsang, kimyapti u seni oldingga u? Sen sekin o'zing uni oldiga yaqinlashasan. Agar uni haqiqatdan haqqa qaratmoqchi bo'lsang. Keyin o'zing istagan joyga olib borasan, uni oldiga borgandan keyin qo'ldan tutib, odamni haqqa chaqirish mana shunaqa bo'ladi. Sen bu yoqqa qarab tortsang, u yoqqa qarab tortsa, bu bilan keyin haqqi yurib qolmaydi odamlar. Imkon qadar o'rtani yaqinlashtirasan, o'rtani uzoqlashtirmay tortishasan deganlar. Sa'diy rahmatulloh aytganlar, eng chiroyli uslubda tortishish degani dalillar bilan tortishish, husumat bilan emas deganlar. So'kishib emas, haqoratlashib emas. Maqsadni yo'qqa chiqaradi bunaqangi uslublar. Va maqsading xaloyiqni hidoyati bo'lsa, g'alaba qilish emas tortishishdan. Ana shu eng go'zal uslubda tortishish. Afsuski bugun shu tortishayotganlarda aksarida maqsadi g'alaba, odamlarni hidoyat topishligi emas. Shuning uchun ham ularni tortishayotgan uslublaridagi bahsdagi mavzulariga qarasang, odamlarga kerak emas mavzular bo'ladi. Odamlarga agar haqni ro'yo ko'rayotgan bo'lsa, kerak narsani bahs qilib tortish kerak. Sayyid Qutb rahmatulloh aytganlar, sen bir odam bilan tortishar ekansan, birinchi o'rinda o'sha raqibingga sening maqsading g'alaba emasligini his qildirishing kerak deganlar. Chunki nafsda kibriyo bor. Raydan osonlikcha tushmaydi. Sen yumshoqlik bilan unga hazimat hissini, xavotirini sezdirmasliging kerak deganlar. Ya'ni, masalan, ikkita odam tortishar ekan, tabiiyki ikkisi ham o'sha munozarada yengilishni istamaydi. Mag'lubiyatdan qo'rqib turadi. Ana shu his, shuni bilingki, ya'ni mag'lubiyatdan qo'rqib turish odamni nima qilib bo'lsa ham g'olib bo'lishga undaydi. Keyin haqmi, nohaqmi, o'zinikini o'tkazaveradi odam. Chunki u qo'rqadi, hozir mag'lub bo'lib qolsa sharmandasi chiqadi. Agar sen o'sha tortishayotgan kishinga avvaldan shuning uchun mag'lubiyat hissini yomonmasligini, sen yoki g'alaba hissini totishlikka intilmayotganligingni his qildirib qo'ysang, ana shu eng go'zal uslubda tortish bo'ladi deganlar. Ya'ni men maqsadim g'alaba emas. Agar siz haq bo'lsangiz, mana shu yerda men motman deyman, tan olaman. Men hech qanaqa bu yerda o'zimni maqsadimni g'olib qilib chiqarish emas maqsadim. Yoki seni sharmandan chiqarib tashlab, seni odamlarni ichida izza qilib tashlash emas maqsadim, deb sen birinchi o'rinda raqibingga seni maqsading g'alaba emaslik hissini bildirishing kerak. Ya'ni uni xotirjam qil. Bu yerda hech kim otasi mumkin bo'lishayotgani yo'q. Uni yerga urish emas maqsading. O'zingni kattaligingni isbotlash emas maqsading. Ana shuni tushuntir ol avval, tushuntir olsang keyin chiroyli uslubda bahs qil degan. Aks holda foydasi yo'q. U nima qilib bo'lsa ham o'zinikini ma'qullab chiqishni istaydi, chunki ko'rib turibdi sen g'olib bo'lish maqsading. Tohir ibn Ashur rahimahulloh aytganlar, ma'lumki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam va musulmonlar kofirlardan ozorlarga yo'l qishardi. Endi bu narsa bir kishi bir kishidan ozorga yo'l qishi, uni o'sha odamga nisbatan qo'pollik qilishga undaydi. Masalan, sizga bir odam kelib ozor bergandan keyin, tabiiy, sizda ham nafs bor, unga nisbatan siz ham qo'pollik qilgingiz keladi. Alloh azza jalla ana shundan qaytaryapti degan. Mayli, ular qo'pollik qilayotgan bo'lsa ham sizlarga, ozor berayotgan bo'lsa ham teng bo'lmanglar. Sizlar baribir eng go'zal uslubda tortishinglar degan. Sabr qilinglar. Yomonga yomon bo'lib, ba'zilar shunaqangi fe'lda uchratasiz-da, men yaxshiga yaxshiman, yomonga yomonman deydi. Unaqa emas. Yaxshiga yaxshi bo'lishing kerak, yomonga eng go'zal uslubda tushuntirishing kerak. Endi modam mana eng go'zal uslubda tushuntirish qanaqa bo'lishligini misollar bilan tushuntirdik. Oyatdagi ba'zi lafzlardagi foydalarga to'xtalaylik. E'tibor bering. Alloh mauiza qilishda hasan so'zini keltirdi. Ya'ni mauizatil hasana, chiroyli uslubda mauiza qiling dedi. Tortishda ham xuddi shuningdek. Billati hiya ahsan. Eng go'zal bo'lgan uslub, eng chiroyli bo'lgan uslubda tortishing dedi. Lekin hikmatda e'tibor bering. Bil hikmatil hasana. Hasan hikmat bilan da'vat qiling demadi. Tushunarlimi? Ya'ni mauizada chiroyli degan qayd keltirdi. Tortishda eng chiroyli uslubda deb, unda ham chiroyli uslubda tortishlik qaytini keltirdi. Lekin hikmat bilan da'vat qilishda chiroyli hikmat bilan da'vat qiling demadi, shunchaki hikmat bilan da'vat qiling dedi. Nima uchun?
Chunki hikmatni o'zi xunugi bo'lmaydi. Mavizani aytdik, ba'zan xunugi bo'ladi masalan. Ha? Tortish demani aytdik, ba'zan xunugi bo'ladi. Lekin hikmatni xunugi yo'q. Hikmat o'zi hammasi chiroyli. Ana shuning uchun hikmatda chiroyli degan qaytni qaytlab keltirmadi. Hikmat o'zi hammasi chiroyli. U o'zining ichida bor uni chiroyi. Bu birinchi foyda oyat lafzlaridagi. Ikkinchi foyda mavizada e'tibor bering. Go'zal mavizada bilan da'vat qiling dedi-da, keyin tortishda jadilhum billati hiya hasan. Chiroylik uslubda tortishing demadi. Mavizada hasan deganidek tortishda ham hasan kalimasini ishlatmadi. Balki tortishda ahsan kalimasini ishlatdi. Ya'ni eng go'zal degan. Hasan masalan go'zal degani. Ahsanchi eng go'zal degani. Masalan kabir katta degani, akbar nima? Eng katta degani-ku. Ana shunga o'xshaydi. Hasan go'zal degani, ahsan eng go'zali degani. Demak, mavizada chiroylik mavizada deb, tortishda esa ahsan uslubda tortishing deganligining sababi tortishish yomon bo'lsa, agar yomon uslubda bo'lsa, u mumkin emas ekan. Tortishish hatto yaxshi uslubda bo'lsa ham mumkin emas ekan. Tortishish faqat eng yaxshi uslubda bo'lsa mumkin ekan. Tushunarlimi? Yomon haqoratlash, janjal uslubda tortishish o'zi umuman mumkin emas. Hatto ha yaxshilikcha tortishsak desa ham yaxshilikcha tortish ham mumkin emas. Ya, qanaqa qilib tortish kerak unda desa, eng yaxshi uslubda tortish olsang tortish, bo'lsa tortishma. Chunki biz doim aytamiz, hech qachon biz mana shunaqangi uslubda hali o'zi ahsanni qo'ying, hasan uslubga ham yeta olmagan, hasan uslubda tortishish darajasiga ham yeta olmayotgan odamlar bilan aswa uslubda tortishib yurgan odamlar bilan hech qachon tortishmaymiz biz. Bahs qilmaymiz ular bilan. Nima desa desin. Chunki Robbimiz bizga mana shuni buyurgan. Ahsan uslubda tortishsang tortish degan. Hasanni qo'ying hali. Keyin ana shu yerda ahsan kalimasini keltirilganda yana bitta hikmat bor. Sen bir odam bilan tortishar ekansan, masalan aytaylik u yomon deylik. Hamma shunday deydi-da, ha men yaxshiman o'zi narga yomon deydi. Hamma o'zi shunaqa deydi. Shuni bilganki, agar aytaylik u yomon bo'lgan taqdirda ham sen ahsan uslubda tortish degani undan yaxshiroq bo'lishga harakat qil. Sen ahsan bo'lishni istamaysanmi? Mayli u yomondir, sen yaxshi dursan. Sen yana yaxshiroq bo'l. Shuning uchun hasan emas, ahsan kalimasi ishlatilyapti. Chunki hasanga hasan teng bo'lib qolibdi. Hasanga ahsan bo'l deyapti. Hasanga hasan emas, hasanga ahsan bo'l. Buni bitta yana tushunarli bo'lishi misol keltiraman. Masalan, ikki kishi urushib qolsa, tabiiyki ikkalasi ham bir-biriga to'nkab yuraveradi aytdi. U undan bo'ldi, deydi, bu aytadi, undan bo'ldi deydi. Xo'p, ana shunda ikkalasi ham aytadiki zo'r ekan shular. O'zichada ya'ni. Lekin zo'rdan zo'r bormi? Sen agar zo'r bo'lsang, undan ham zo'r bo'lishni istamaysanmi? Istaysan, to'g'rimi? Ana shunda sen undan ham zo'r bo'lishni istasang, sen birinchi bo'lib salomlik boshlashing kerak. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, "Xoyruhuma allazi yabda'u bis-salam." Shu ikkisining eng yaxshisi birinchi bo'lib salomlikni boshlaydigani deganlar. Ko'ryapsizmi? Demak, mujodalada hozir sen ahsani bo'l deyotganligi ana shu ma'no uchun. Mayli, u ham yaxshidir, sen ham yaxshidirsan, ikkaling ham o'zingni yaxshi deysan, lekin ikkaling ham ahsani bo'lishdi, eng yaxshisi bo'lishdi istamaysanmi? Eng yaxshisi bo'lishdi istasang, sen ana shu eng go'zal uslubda tortish deyapti. O'zimizda shohida yursa, bargida yur deydi-ku. Ana shunda bu. Sen ahsan bo'l deganing ma'nosi. Ana shunga o'xshash ma'no Alloh Qur'onida itfa billati hiya ahsan degan. Sen eng ahsan bo'lgan uslubda daf qil, ya'ni dushmaningni degan. Hasan bo'lishga qaytlanib qolma, ahsan bo'l. Yana bir foyda, uchinchi foyda oyat lafzlaridan. E'tibor bering, hikmatda Alloh fe'lni keltirmadi. Masalan, hikmatli bo'l degan bir buyruq kelmadi. Hikmat deyapti, hikmat bilan da'vat qildi. Xuddi shunday mavizada mavize qil degan buyruq keltirmadi. Fe'l ya'ni. Balki mavize bilan da'vat qilib, da'vatga qaytlab ketdi. Hikmatni ham, mavizani ham. Ammo tortishda alohida bitta fe'l keltirdi. Jadil tortish degan bir fe'l keltirdi. Ya'ni masalan aytmadiki, hikmat bilan, chiroylik mavize bilan va eng go'zal uslubda tortishish bilan da'vat qildi, mad qiling. Ya'ni da'vatga bog'lab ketmadi hali tortishdi. Balki hikmat bilan mavizani da'vatga bog'ladida tortishda alohida bitta fe'l keltiryapti va chiroylik bo'lgan, eng chiroyli bo'lgan uslubda tortishdi. Nimaga mana shu yerda alohida bir fe'l kelyapti va jadilhum degan. Arabchada aytsak buni qarang. Alloh aytmayapti. Ud'u ila sabili robbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati wal mujadala billati hiya ahsan. Robbingning yo'liga hikmat bilan, chiroylik mauiza bilan va eng go'zal uslubda tortish bilan da'vat qil, demayapti.
uchalasi bitta qilib, ikkitasi bitta kelyapti. Ya'ni Robbing yo'liga hikmat va chiroyli mavuiza bilan da'vat qildi. Keyin uchinchisi alohida gap bo'lib kelyapti. Va eng chiroyli bo'lgan uslubda tortishdi. Da'vatga bog'lamayapti, tortishdi, sodda qilib aytganimdan. Buni sababi yuqorida aytganimdek, da'vat asl tortish bilan bo'lmaydi ekan. Da'vat hikmat bilan, da'vat go'zal mavuiza bilan bo'lar ekan, da'vat asli tortish bilan bo'lmaydi. Tortishish aslida da'vatga kerakli narsa emas. U shunchaki ilova ekan tortishish. Ba'zan ishlatiladi u. Da'vatga har doim bog'liq narsa emas. Shuning uchun uni alohida bir fe'l bilan keltiryapti. Asli tortishish yaxshi narsa emasligi uchun. Illoki u qachon eng go'zal uslubda bo'lsagina yaxshi bo'ladi. Shuning uchun e'tibor bermang qarang. وَلَا تُجَادِلُوا أَهْلَ الْكِتَابِ إِلَّا بِالَّتِهِ أَحْسَنَ deydi Alloh. Mavzu avvalda bu oyatni o'qidik. Ahli kitoblar bilan tortishmanglar. Asl qaytarmani qarang. Keyin istisno qilib bundan illo magar deydi. Eng go'zal uslubda bo'lsagina mayli deydi. Mana shu yerda ham illa billatihi ahsan degan kalima ishlatgan. Bu xuddiki mana la ilaha illalloh deyishga o'xshaydi. Aslida hech qanday bir iloh yo'q, illo magar Alloh bor, istisno bor. To'g'rimi? Tortishish ham ana shunaqa ekan. Asl da'vatda tortishish bo'lmaydi. Illo magar bir o'rindagina tortishish joiz bo'ladiki, u o'rin allatihi ahsan eng go'zal uslubda tortisha olsangiz, ana shundagina joiz bo'ladi. Mana shu ma'noni ifoda qilish uchun tortishishni da'vatga bog'lamasdan alohida bir fe'l bilan keltirdi, ya'ni. Bu juda chuqur ma'no. Arab tilidan xabari bor odamlar buni juda yaxshi tafakkur qilish kerak, tadabbur qilish kerak. Shuning uchun ham agar bir odamni da'vati o'zi tortishishdan iborat bo'lib qolgan bo'lsa, u bilan bahs, bu bilan bahs, u bilan janjal, bu bilan janjal, bu odam da'vat qilmayapti degani. Yana bir foyda oyatdan. E'tibor bering. Robbingni yo'liga chaqir deganda kimni chaqirishda aytmadi. Hikmat bilan chaqir deganda. Va chiroyli mavuiza bilan chaqir deganda ham kimga o'sha chiroyli mavuizani qilishlikni aytmadi. Hech kimni qaytlangani yo'q bo'ldi. Ammo tortishda vajadil hum anovlar bilan degan joyi bor. Kim bilan tortishish aytilmayapti. Anovlar bilan tortishganingizda deyapti, eng go'zal uslubda torching. Birinchi o'rinda bu savolga javob berishlik uchun birinchi o'rinda o'z anovlar deganda Qur'onni kim nazarda tutiladi? Mana shu savolga javob beraylik. Qur'onni o'qing. Anovlar deb ko'pincha mushriklar yoki munofiqlar, kofirlar gapiriladi. Chunki bu ohang o'zi anovul deb gapirish. U Allohdan uzoqlik ohangi bu. Ular Allohdan uzoq, anov deydi shuncha. O'zimizda ham borki bu anov deb gapiradi bir odam masalan. Agar yoqtirmasa. Shuning uchun ham bu yerda anovlar deganda o'sha kofirlar, mushriklar yoki munofiq ham kiradi kerak bo'lsa, ana o'shalar nazarda tutilyapti. Endi yuqoridagi savolga qaytamiz. Nima uchun da'vatda, mavizada, ya'ni hikmat bilan chaqirib da'vat qilishda va chiroyli mavuiza bilan chaqirib da'vat qilishda kimlarni da'vat qilish aytilmatda tortishda mana ular deb ulamolar aytilyapti? Chunki tortishish, qarang mana, anovlar bilan bo'lar ekan faqat. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hech qachon mu'minlar bilan bahs qilmaganlar. Mu'min odam payg'ambar bilan bahs qiladimi? Yo'q. Tortishish faqat payg'ambarimiz bilan tortishish mana shularda bo'lgan kofir, munofiq, mushriklarda. Hech qachon mu'minlar kelib payg'ambarimiz bilan bahs qilmagan. Ana shuning uchun mujodala anovlar bilan bo'ladi deyapti. Kofir, munofiq, mushrik ana shular bilan mujodala qilinadi. Mu'min bilan mujodala qilinmaydi. Mu'minga aytiladi, tushuntiriladi. Olsa yaxshi. Olmasa bo'ldi, Alloh oldida o'z javob beradi, ketaverasiz. Urib, yengib, haqoratlab, so'kishib, janjal qilmaysiz bu qilib. Keyin ana hikmat bilan da'vat qilish va chiroyli mavuiza bilan da'vat qilish bu kofirga bo'lgandek mu'minga ham bo'laveradi. Ammo tortishish esa faqat ana shular bilan bo'ladi degan ma'noda, shuning uchun anovlar degan so'z bu yerda qaytlanib kelyapti tortish o'rnida. Keyin billatihi ahsan, eng chiroyli uslubda tortishish deganda yana bir ma'no bor. Ba'zan tigirib gapirib tortishish ham eng chiroyli uslubda tortishish bo'lar ekan. Masalan qarang, Qur'onda Alloh aytadi: "Aytinglar kofir mushriklarga va inna aw iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin." Qasamki, albatta biz yoki sizlar aniq hidoyatda yoki ochiq zalolatdamiz. Ya'ni bittamiz aniq adashganmiz. Bittamiz aniq hidoyatdamiz. Asl bilamiz kim adashgani, kim hidoyatdaligini. Masalan, mu'min tarzda biz o'zimizni to'g'ri yo'lda deb bilamiz. Kofirlarni noto'g'ri yo'lda deb bilamiz. Lekin yuqorida aytganimdek, hamma o'zini to'g'ri do'rishligi bilan masala yechilmaydi. Ana shu paytda biz o'zimizni to'g'ri deb bilgan taqdirimizda ham anonimni bir kibridan tushirish uchun tegirib shunaqa deymiz. Bittamiz adashyapmiz shu yerda hozir. Aslida o'zimiz to'g'riligimiz bilib tursak ham. Bittamiz aniq zalolatdamiz hozir shu yerda deymiz.
Shunda qayerdandir bir gumroh kelib aytmasin. Sen hali o'zingni to'g'ri yoki noto'g'riligini bilmay o'tiribsanmi sen? Bittamiz deysan. Bilamiz o'zimizni to'g'ri deb. Bilamiz narigini noto'g'ri deb. Lekin o'shani sal yumshatish uchun, bir kibrdan tushirish uchun shunaqa deb gapiramiz. Roziy rahmatulloh aytganlar, tortishayotgan odamlar ikki xil bo'ladi deydi. Birinchisi, musallam bir ishda tortishadi. Ya'ni aniq bir ish, musallam degani hamma taslim bo'ladigan bir haqiqat bor. O'shani ustida tortishadi. Shunaqangi bir dalillar bilan, musallam dalillar, ya'ni hamma taslim bo'la oladigan bir dalillar bilan eng go'zal uslubda bahs qilinadi. Mana shu bahs Qur'onda iroda qilingan bahs. Ikkinchi uslubdagi bir bahs bor. Botil muqaddimalar bilan tortishish. Masalan, gapni uzoqdan aylantirib olib keladi. Va gapiruvchining maqsadi o'zini shu yo'nalishini rivojlantirib olish bo'ladi tortishishdan. Bugun buni eshitasiz, shu joyda e'tibor bering, qarang. Rozi deyapiga. O'zining yo'nalishini rivojlantirib olish bo'ladi maqsadi tortishuvchini. Nima degani bu? Bahs qilib, shu bilan keyin hamma yoqqa shov-shuv qilishni istaydi. Ular qizig'i, mana shu gapni o'z tili bilan aytadi. Men bilan bahs qilsin, paloncha meni auditoriyam katta deydi masalan o'zlaricha. Shu bilan ko'p joyga mashhur bo'lib ketadi keyin u deydi. Ko'ryapsizmi? Ishi fikri buni mashhur bo'lish, tortishib hamma bilan. Rozi rahmatulloh an shuni aytganlar. Tortishuvchi agar botilni muqaddimalar qilib olib kelib, keyin maqsadi o'zini yo'nalishini rivojlantirib olish bo'lsa, tinglovchilar oldida. Bu safsata deyiladi deganlar. Bu Alloh Qur'onda aytgan tortishish emas, safsata bu. Bu botil hiylalar bilan tortishadigan odamlarda bo'ladi, ahli fazilga yarashmaydi bu deganlar. Ko'ryapsizmi? Fazilatli odam bunaqangi pastkash bo'lmaydi. Butun xalqni ovora qiladi nima uchun? O'zini rivojlantirish uchun, muxlisini ko'paytirib olish uchun. Odamlar ham tushunmaydi bu nima qilayotganligini. Kirib qani nima deyapti ekan deb eshitaveradi o'shani. Bu xuddiki bozorda ana xo'roz urushtiradigan, kuchuk urushtiradigan odamlardan farqi yo'q bunaqa odamni. Hammaga tomosha ko'rsatib beradi, xo'roz urushtirib, kuchuk urushtirib, hamma keladi, shovqin-suron bo'lyapti, nima bo'lyapti ekan deb tomosha qiladi. Shu bilan bu kishi biznes qiladi keyin. Bunaqangi odamlar hech qachon da'vatchi, hech qachon haqni istaydigan odam deyilmaydi. Bular biznesmen bular. Ana shuning orqasidan muxlis ko'paytiradi. Ana shuning orqasidan bugungi kunda mana internetda o'zini kanalida a'zo ko'paytiradi. Ko'rilganlik sonini ko'paytiradi. Shundan pul ishlaydi keyin. Ahli fazil bunaqa ishni qilmaydi hech qachon. Keyin yana bir foyda oyatdan. Alloh tortishishni 3 xil bosqichga aytdi mana hikmat bilan, go'zal mavize bilan va eng go'zal uslubda tortishish bilan dedi. Shuni bilginki, bu uchalasi birga bo'lishi shart degani emas. Ya'ni masalan, sen bir odamga da'vat qilyapsanmi, bo'ldi, uchalasi ham shuni ichida bo'lish kerak ekan degani emas. Bitta da'vatni ichida hammasini qilish kerak ekan shuni degani emas. Ba'zan biri bo'ladi, ba'zan biri bo'lmaydi. Masalan, aytdik-ku, hikmat bilan da'vat qilish bo'ladi, mavizaga hojat qolmaydi. Tortishishga ham hojat qolmaydi. Ba'zan to'g'ridan to'g'ri kelib biroq bo'lmasan, tortishasan, bahs qilasan. Unda hikmat, chiroylik mavizaga o'zi hojat yo'q. Chunki avval o'tgan bo'ladi hikmat uslubi, chiroyli mavizaviy uslubi. Kel faqat bu bilan chiroyli uslubni tortish qolgan bo'ladi. Shuning uchun haligi tomdan tarsha tushgandek masalani o'rtasiga kirib qolgan odam shunaqa vaziyatlarda raddiya bildirishga shoshilmasligi kerak. Bir odamlar shunaqada, sizni masalan avvalgi gaplaringizni eshitmagan, hikmat bilan gapirgansiz. Undan keyin chiroyli mavizav bilan gapirgansiz, eshitmagan. Uchinchi bosqichda kelib qoladi. Xuddi hali maktabga kechikib borib, dars tugaganda kelgan odamga o'xshab. Siz bu bilan tortishayotganingizni eshitib qoladi-da, keyin sizga kelib aqllilik qiladi, hikmat bilan gapirish kerak edi-da avval deydi. Ha, chiroyli mavzu bilan tushuntirish kerak edi-da avval deydi. Ha, xuddi shunday biz ham bu odamga keyin aytamiz-da, siz ham avvalroqdan kelingiz-da, gapni oxirida kelib olib aqllilik qilmasdan. Odamlarda mana shunaqa narsa bor-da. O'zi bir narsani tubiga yetmay hukm qo'yib oladi-da, keyin noto'g'riligida ayblaydi. Masalan Qur'onda ham aytamizki shunday ba'zi oyatlar bor. Shunday oyatni o'ziga qarasangiz hikmatsizlik deb o'ylaysiz. Allohning kalomi bo'lsa ham kerak bo'lsa. Masalan Faqtul mushrikina haythu vajadtumuhum degan. Kofir zotini qayerda topsang o'ldir degan. Shu oyatni shunday shu joyiga qarasang hikmatsizlik deb o'ylaysan. Ha, bundan avval qancha ogohlantirishlar bergan, to'roy muhlat bergan, kelsanglar kelinglar tavba qilib, bo'lmasam o'zinglardan ko'ringlar degan. Uni eshitmagan bo'lsa odam shunday shu joyiga qarasa, ya shunday ham bo'ladimi deydi. Ko'ryapsizmi? Har qanaqangi kalomni, kerak bo'lsa Allohning kalomini ham. Allohning kalomini ham kerak bo'lsa, shunday o'rtirib eldan tushunmasang hikmatsiz deb o'ylaysan, sen avvalga qara, oxiriga qara uni. Keyin hukm qo'y. Favaylul lil musallin degan masalan. Namoz o'quvchilarga hali vayl bo'lsin.
shu joyinigina qarab olsang hikmatsiz deydi o'ylaydi, namoz o'qiganga mayl tilaymi? Ha, davomini qara. Allazinahum an salatihim sahun, namozidan beparvolar degan. Eng katta illat bugungi odamlarda, tinglovchilarda mana shu narsa da'vatchilarga nisbatan yomon gumonni paydo qiladi. Chunki da'vatlar bugun yozib olinish imkoniyati bor va uni o'rta beldan qirqib qo'yilish imkoniyati bor. Kimdir odatda bir da'vatni o'rta beldan qirqib qo'yadi, bu kishimiz kelib oladida keyin o'rta beldan eshitib olib hukm qo'yadi. Avvalini eshitmay, oxirini eshitmay. Men qayerdan bilay deydi. A, hukm qo'yishni istadingizmi, bilishingiz kerak. Qayerdan bilmaysizmi, hukm qo'ymang unda. Keyin aytadi, mana qarang, 3 xil bosqichda shu da'vat qilgandan keyin Alloh aytadiki, "Inna robbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi va huwa a'lamu bil muhtadin." Albatta Robbingiz u o'zi yaxshi biluvchidir. Kim uni yo'ldan adashganini va u o'zi yaxshi biluvchidir hidoyatlanganlarni deydi. Bu oyat yuqoriga bog'liqligi birinchidan. Sen mana shunday qilib yetkiz 3 ta bosqichda. Unga uzr qolmaydi demaydigan darajada yetkiz. U yog'ini Allohga qo'y degan. Alloh o'zi yaxshi biladi endi. Hikmat bilan, chiroyli mavoiza bilan, eng go'zal uslubda tortish bilan qildingmi? Endi u yog'iga Allohga solishliging kerak. Alloh o'zi biladi. Shuning uchun doim aytdik, Alloh uchun bo'lgan da'vat mana shu yerda to'xtaydi. Haqoratlashib, so'kishib, onani aralashtirib, otani aralashtirib, oilani aralashtirib, o'tlab ketilavermaydi. Xo'p, o'sha aytaylik, seni raqibing hikmatni ham tushunmas ekan. Chiroyli mavizani ham tushunmas ekan. Chiroyli uslubda tortishni ham tushunmas ekan. Alloh bor-ku, baraka topkur. Alloh bilib turibdi-ku, kim to'g'ri, kim noto'g'riligini. Bo'ldi, Allohga sol. Nima qiyomatga iymoning yo'qmi seni? Shu dunyoda shu illoki so'kishing kerakmi? Haq bo'lgan taqdiringda ham Alloh aytibdi-ku, Robbing o'zi yaxshi biladi. Kim adashgan u, endi kim to'g'ri yo'lda degan deydi. Mana qarang, qachon bu gap aytilinar ekan. Hozir odamlar ana shu oyatda yuqorida o'tgan 3 ta bosqichni olib tashlaydi-da, mana shu 4-chi joyini sizga aytadi. Alloh biladi, bo'ldi. Tortishuvma, kim to'g'ri, kim noto'g'riligini Alloh o'zi bilib turibdi deydi. Yoki gapirma, da'vat qilib deydi. Alloh o'zi bilib turibdi deydi. Ha, sen chiroyli hikmat bilan da'vat qilar ekansan, chiroyli uslubda mavizo qilar ekansan, eng go'zal uslubda tortishar ekansan-da, olmagandan keyin keyin Allohga solar ekansan. Alloh bilib turibdi-ku. Ikkinchi bog'liqligi oyatni yuqoriga. Kishi ba'zan odamlarga hukm o'qib qo'yishi mumkin. Palonchaga foydasi yo'q gapirganni. Palonchaga gapirsak oladi. Ana shunga javob bo'lyapti, unaqa qilib odamga hukm o'qimang. Siz bir qarashda bilgandek ko'rinishingiz mumkin. Masalan, bir odamni hidoyat unga foyda beradimi yo'qmi da'vat qilsang. Yoki bir odamga foyda bermaydi da'vat qilsang. Bilgandek bo'lishingiz mumkin, lekin inna robbaka huwa a'lam, robbingiz sizdan yaxshi biladi deb. Hech kimga mana bu odamga foyda bo'ladi, mana bu odamga foyda bo'lmaydi deb bo'lmaydi. Shuning uchun da'vat qiling deyapti yuqorida aytilgan uslublarda. Robbingiz yaxshiroq biladi. Kimga foyda beradi-yu, kimga foyda bermasligini. Masalan, ba'zi odamlar bor, siz undan hidoyat umid qilasiz, hech qachon hidoyat topmaydi. Ba'zi odamlar bor, siz undan hech qachon hidoyatni umid qilmaysiz, u hidoyatlanadi. Odamlar xattobni ishiga islomga kirsa kiradi, xattob to'g'li islomga kirmaydi derdi. Kirdilarmi? Ana shunday. Shuning uchun ham hech qachon odamlarga paloncha bo'ladi, paloncha bo'lmaydi demang, Robbingiz o'zi yaxshiroq biladi debdi. Shuning uchun mana Uhud jangidan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qanday qilib bu odamlarni Alloh hidoyat qiladi deb o'rganganlarda mushriklar dedi. Alloh aytgan "Laysa laka min al-amri shay". Sizga bu ish topshirilmagan degan. Qizg'i o'sha Uhud jangidagilarni aksaran Alloh hidoyat qildi. Xolid ibn Valid, Abu Sufyonni va boshqalar. Hatto mana Hamza roziyallohu anhu o'ldirgan qotildi. Alloh hidoyat qildi. Ana shu siz da'vat qiling, Robbingiz o'zi yaxshi biladi. Kim uni yo'ldan adashganini va kim hidoyatlangan ekanligini degan. Endi oyatning tafsilotiga kiramiz. Inna robbaka deb boshladi. Nimaga shu yerda mana rob so'zini ishlatyapti va payg'ambarimizga izofa qilib Alloh tarbiyachi degani. Va siz vazifangizni qiling degani. Yuqorida aytdik, qul hojasi chaqir deganda chaqirib kelish kerak. Foydasi bor yo'q demasligi kerak. Chaqirdim, chaqirib kelish kerak. Ana shunday, siz hojangizni aytganini qiling degan gap bor bu yerda. Keyin inna robbaka huwa a'lam, u o'zi yaxshi biluvchidir deydi. A'lam so'zini ishlatish yo'lida eng yaxshi biluvchi degani. Buni sababi yuqorida aytganimizdek, kim hidoyat topadi, kim hidoyat topmaydi, unga hukm o'qmang, Alloh yaxshi biladi uni degan. Ikkinchi sababi bu yerda a'lam so'zini ishlatilganini. Masalan, yuqorida aytilgan bahs munozarada, mavizada, hikmat bilan da'vat o'rinlarida siz ko'p haqlaringizdan kechib yorib, yon berib da'vat qilasiz-ku. Ana shuni Alloh bilib turibdi. Zoya qilmaydi ajringizni. Nariga odam noinsoflik bilan qiladi masalan. Bahs munozarani boshqani. Alloh bilib turibdi. Robbuk a'lam deydi. Ajringizni zoya qilmaydi.
Keyin aytadi: "Biman dolla an sabili." O'zining yo'ldan adashganini Alloh yaxshiroq biladi. Burgani, ya'ni Alloh uni nima uchun o'shanaqangi adashishligini taqdir qildi. U haqlik o'sha adashishga Alloh uni yaxshi bilgan, shuning uchun adashib qo'ygan. Siz endi uni hidoyat olmaysiz. Agarchi uni hidoyatga loyiq bo'lsangiz ham, Alloh o'zi yaxshi biladi uni hidoyatga loyiq emasligini. Va huwa a'lam bil muhtadin degani xuddi shunday. Bir odam hidoyatlangan bo'lsa, Alloh o'zi yaxshi biladi bu hidoyatga haqlik. Alloh shuning uchun unga hidoyatni bergan. Siz ko'rinishdan bu odam hidoyatga haqlik emas deb o'ylaysiz ham, Robbingiz yaxshiroq biladi deb. Endi bir narsaga e'tibor bering. Nima uchun birinchi o'rinda adashganlarni keltirdi? Inna robbaka huwa a'lam biman dolla an sabili. Robbingiz o'zining yo'lidan adashganlarni yaxshiroq biladi deb birinchi adashganlarni keltiryapti. Keyin va huwa a'lamu bil muhtadin deb hidoyatlanganlar ikkinchi keltiryapti. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam da'vat qilayotgan, mavizi qilayotgan, chiroyli uslubda tortishayotgan kishilar aksari ular ana o'sha adashganlar. Shuning uchun ularni birinchi o'rinda keltirilyapti. Payg'ambarimiz aytdi-ku, musulmonlar bilan tortishmaganlar hech ham. Musulmonlar ham payg'ambarimiz bilan tortishmagan. Hech payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam musulmonlardan xafa bo'lmaganlar, ya'ni bular gapimni olmayapti deb. Ba'zi o'rinlarda bo'lgan bo'lishi mumkin unaqa hodisalar, lekin aksar holatda ummatdan rozi bo'lganlar. Bunaqangi tasalliga hojat bo'lmagan, ya'ni demoqchiman. Shuning uchun ikkinchi o'rinda hidoyatlanganlar keltirilyapti. Ikkinchi sababi birinchi adashganlar keltirilayotganligini, keyin hidoyatlanganlar keltirilayotganligini at-tahliya qobla tahliya deyiladi. Ya'ni bir narsani bezashdan avval tozalash kerak. Devorga kraska surishdan avval, bo'yoq surishdan avval uni tozalash kerak. Birinchi o'rinda tozalash bo'ladi, keyin bezash bo'ladi. Demak, birinchi o'rinda zalolatdagilardan tozalanish kerak, keyin hidoyat bilan bezanish kerak. Shuning uchun birinchi zalolat, keyin hidoyat zikr qilinyapti. Uchinchidan oyat hozir tahdid o'rnida kelyapti. Alloh yaxshi bilib turibdi. Tahdid birinchi o'rinda kimga qilinadi? Adashganlarga. Hidoyatlanganlarni tahdid qilmaydi Alloh. Ana shuning uchun birinchi o'rinda adashganlarga tahdid qilinyapti. Endi hidoyatlanganlar ham baribir 100% hidoyatlangan bo'lmaydi-ku. Keyin ikkinchi o'rinda shuning uchun hidoyatlanganlarga va huwa alam ularni ham Alloh yaxshi bilib turibdi deb ikkinchi o'rinda ularda aytilyapti. Masalan, bir osiyni ba'zan urushasiz farzandlaringizdan. Keyin itoat qilganiga sen ham uyingizdan ketib qolmadingiz-ku. Ana shunga o'xshagan uslubda bu. Osiy birinchi o'rinda unga tahdid qilinadi, keyin yaxshiga ham bir pishing qilib qo'yiladi. Sen ham bilib turibmiz deb, ya'ni. Yana bir foyda oyatdan. Robbingiz o'zi yaxshi biladi adashganlarni deb, adashganlarni yaxshi biladi deganda alohida bitta a'lam degan so'z keltirildi, qarang. Keyin va huwa a'lamu bil muhtadin, hidoyatlanganlarni ham yaxshi biladi deb, unda ham alohida bitta a'lam degan so'z keltirildi. Ya'ni ikkalasi bitta qilib ketilmadi. Masalan, inna robbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi va bil muhtadin. Robbingiz uning yo'ldan adashganlarni ham va hidoyatlanganlarni ham biladi deb ikkalasi bitta qilib biladi degan so'z keltirilmasdan ikkalasiga alohida alohida biladi degan so'z keltirdi. Nima uchun? Ikkalasini ham alohida alohida biladi degan ma'no uchun. Qorishib ketmaydi Alloh huzurida bular. Qorishtirib yormagan shuning uchun uni Allohning ilmi ikkalasiga ham yaxshi degani. Yaxshi biladi Alloh ikkalasini ham. Buni alohida biladi, buni alohida biladi degan. Masalan, biz bugun bir qop turgan bo'lsa, shu qopni bunday ochamizda ustidan qarab bilamiz, tagida nima borligini bilmaymiz. Qopda palon narsa bor ekan deb o'ramiz. Ehtimol tagida boshqa narsa bo'lishi mumkin. Allohning ilmi ana shunaqa emas-da. Unga alohida, bunga alohida, ya'ni hamma narsaga alohida alohida Alloh uni batafsil tafsilotini biladi. Keyin Alloh mana shu yerda a'lam ismini ishlatganda yana bir ma'no bor. Inson bir odamlarga hukm qo'yishda zalolatda debmi, hidoyatda debmi? Ilm kerak ekan insonga. Va ilmni ham eng a'lami kerak ekan. Aks holda bir qarashda zalolatda deb o'ylangan odam hidoyatda bo'lib chiqishi mumkin. Bir qarashda hidoyatda deb o'ylangan odam zalolatda bo'lib chiqishligi mumkin. Ana shuning uchun a'lam degan so'zni ishlatgan odamlar o'zlari adashgan bo'lib turib, o'zlarini hidoyatda deb o'ylaganlar bo'lishi mumkin. A'lamlar biladi ular adashgan ekan degan. Yoki bugun mana qancha hidoyatda bo'lgan mu'minlarga qarab, bular adashganlar deyishadi. To'g'rimi? Nimada mana shu narsa? Mu'minlarga qarab hidoyatda yurgan, adashganlar deyish. Ana shu hukmni qo'yayotgan odamlar a'lam emasligidan. Ya'ni yaxshi bilmaydi. Agar yaxshi bilganda hidoyatdagi odamga qarab adashgan demasdi u. Qizig'i o'sha odamlar endi adashgan odamlarga qarab bular hidoyatda deb yuradi ular. To'g'ri yo'lda ekanlar deb biladi. Bu ham nimadan? U a'lam emasligidan. Demak, bir odamni eng to'g'ri yo'lda yoki to'g'ri yo'lda yoki adashgan deb hukm qo'yishlik uchun ilmgina emas, a'lamlik kerak ekan. Tohir Mashur rahimahulloh mana shu oyatning tafsirida shu foydani aytganlar, keyin aytganlarki, ular chunki o'sha kofirlar
Hidoyatlanganlarda adashganlarda bo'ylardi. O'zlari adashib yurisa, yuribsa, o'zlarini hidoyatlangan deb o'ylardi. Ular alam bo'lmaganligidan mana shunday qilgan. Alam bo'lish kerak ekan. Shunda inson bo'lar ekan. Kim hidoyatda, kim zalolatdaligan deb keltirganlar. Endi keyingi darsda 126-oyatda jazo berish o'rnidagi odob